vovullab talab tashlashyaptida haqoratga o'tib ketishyapti boshqa qilib ketishyapti siyosatga aralashmang yoki siyosatga aralashma siyosatga nega aralashyapsan degan gaplar bo'ladi qo'y bo'lsang aralashma deganman to'g'ri qo'y bo'lsang aralashma ya'ni qo'yni fitratida cho'pon qayqqa haydasa haydasa ketaveradi men yanglish bo'lsa ham shaxsda shaxsda fikr bo'lishini tarafdoriman shaxs bo'lsa fikri bo'lsin men uni kimni kuklasi ekanligini yaxshi bilaman harqaan men yaxshi bilaman mana shu kalla bilan bugun hokimlik qilayotganlar mana shu kalla bilan ijro hokimiyatida o'tirib mansabda o'tirganlar <laughs> o'ring. <laughs> ko'chadagi o'g'ridan ko'ra <laughs> ko'proq zarar <laughs> birov bular fohisha bo'lgan yoki buzuq bo'lgan desa nima qilasiz o'ldirasiz erkak bo'lsa odamni o'ldiradi to'g'rimi masjidga qatnagan bilan muammo hal bo'lmas ekanmi hal bo'lmas ekan demak shu masjidda kuchliroq ma'ruza yetmayapti ekan albatta yo bu uchun ishontirish uchun avval o'sha ishontiradiganlar o'zi bu narsani tasavvur qilib olishi kerakda it akkillasa o'tirib olmaydi it bilan ham gaplashib ketaverlmaydiku jirillayotganlar tushunyapsizmi fikr eshitish yo'q a erkak bo'lib kelib yuzimga shu haqoratni qilsa javobini oladi keraklicha javobini oladi o'n ming yildan beri oila qurishni sanab kelgan bizga aql o'rgatyapti ha bizni bu ahvolga kim tushirdi kim tushirdi bu ahvolga ularga bu huquqni kim berdi biz berdik manga dunyoni pulini bering men davlat ichiga kirib ishlamayman hech qachon davlat ishida karyera qilishni istamayman mana shu yo eshik bo'ladi yo podshoh bo'ladi kallasi bilan bugun hokimlik qilayotganlar <laughs> boyni jinoyati sho'xlik kambag'alni sho'xligi jinoyat bo'lish holatlari ko'z bo'yamachilik o'qituvchi uzr so'rabdii o qilgan bu axloqsizligi uchun bu bola jazosiz qoldi bilishim bo'rini ayolini otsangiz ovda yaralasangiz birinchi qiladigan ishi o'zini avratini chaynab tashlaydi bu toshkentni tuprog'ida men ikkita farzandimni tuproqqa qo'ydim allohga kerak ekan oldi roziman mendan ikkita farzandimni qo'yganman toshkentga qo'yganman rossiya haq ukraina nohaq ukraina haq rossiya nohaq amerika o'yini do'stim sal aqlli bo'laylik bu shou bu shou bu uchinchi jahon urushi iqtisodiy urush ketyapti hozir qonli men buni hozir gapirsam ertaga yana gap eshitaman mayli bir gap aytaman sizga agar men sotqin bo'lganimda agar men sadoqatsiz bo'lganimda o'n besh yigirma kunda chiqib ketib ministrlik lavozimida o'tirgan bo'lardi modern sergeli bu o'zbek va turk memorlari tomonidan qurilayotgan zamonaviy va ko'p tarmoqli turar joy majmuasi eko bog' zamonaviy bolalar bog'chasi sport majmualari tibbiyot klinikasi kafe restoran va food kortlar. bularning barchasi aynan mana shu majmualar bundan tashqari mingga yaqin avtomobillar uchun mo'ljallangan maxsus yer osti avtomobil turargoh xizmatingizda keng va shinam terrasalar savdo ko'ngil ochar majmualari finlandiyadan keltirilgan zamonaviy liftlar kamera nazorati hamda qorovul xizmatlari bularning barchasi ox Development kompaniyasining modern Sergili loyihasida Modern Sergili baxtli hayot kaliti hoziroq xonadon xarid qiling va yuz foizlik to'lov asosida o'n besh chegirmaga ega bo'ling shoshiling xonadonlar soni cheklangan ekraningiz ostidagi raqamlarga murojaat qiling va batafsil ma'lumotga ega bo'ling assalomu alaykum cho'tki tv kanali doimiy kuzatuvchilar eh biz sizlar bilan ro'za oylarida ko'rishib turganimizdan juda judayam xursandmiz hamma hammanglarga chiroyli kayfiyat tilaymiz va albatta bugun ham aynan kanal ijodkorlari suhbatdosh tanladik said abdulaziz yusupov bugungi mehmonimiz assalomu alaykum sizni va bizni kuzatuvchilarni bilan ko'rishib olishingiz mumkin vaalaykum assalom va rahmatulloh xush kelibsizlar ho'p biz har qanday odam bilan har qanday sharoitda suhbat qilganimizda o'zimizni icki nizomimiz bilan tanishtirib o'tamiz ya'ni nizom shundan iboratki agar bizni kuzatgan bo'lsagiz xabaringiz bor bugun kechadigan vaqtimiz bugun kecadigan soniyalarimiz bugun kechadigan savol javoblarimizda hech biri kesib tashlanmaydi deyiladi va shunday qiliadi agar ma'qul bo'lsa ma'qullab berasiz ma'qul ho'p man o'ziga xos qiziqishlarim bilan kuzatishlarim bilan shunday savol bergim keldi boshidan abdulaziz aka yusupov o'zi kim yuristmi siyosatchimi yoki jurnalistmi o'zizga qaysi birini yaqinroq va asosiyroq deb bilasiz said abdulaziz yusupov avvalam hozir ham bundan keyin ham umrini oxirigacha kim deysa faqat bitta javob to'g'ri bo'ladi vatan oshig'i kasbiy nuqtai nazardan erkin jurnalist rahmat kattakon ho'p siz qilayotgan ishlaringiz o'zizga ma'qulmi o'zizga yoqadimi va qilayotgan ishlaringizdan nima qidirib yashayapsiz alhamdulillah alhamdulillah o'zimga yoqadi millatim uchun vatanim uchun davlatim uchun foydali ishlar bilan bandman <laughs> h aniq bir qidirayotgan narsangiz qidirayotgan oshiq hech qachon qarshilik istamaydi oshiq sevgili demayapman oshiq u faqat o'sha ishq şey, bilan band bo'ladi bizni ham ishimiz vatanni ishqi bilan band bo'lish vatan uchun nima qidiryapsiz yaxshilik yaxshilikni nommi nom etsak nima bo'ladi yaxshilik bo'lishi mumkin chiqib eshigingizni tegini tozalab qo'yingiz ham yaxshilik bo'lishi mumkin albatta to'g'rimi albatta globalroq yaxshiliklar haqida gaplashaylik vatan uchun sizroo ko'rmoqchi bo'lgan qidirayotgan inson hamma yaxshilikni qidiraveradi ha oxirgi qilgan katta ishingiz nima deydigan bo'lsangiz agar shuni so'ramoqchi bo'laiz savolimni yana ham tushuntirib beraman hozir aytib o'tdim yaxshilik qidirib yashayapman tushundim yaxshilik qidirib yashayotganlingizni biron bir daraxtni har qayoqqa yoib o'sib ketganligini to'g'irlashlik ham yaxshilikka kiradi yaxshiliklar yacheykalarini olib qaraganimizda lekin globalroq olib qaraganimizda o'sha siz aytgan oshiq bo'lgan vatan uchun mana bunday chiroyli so'zlarsiz to'g'ridan to'g'ri mana bunday orzularim bor mana bunday maqsadlarim bor mani oshiqligimni fundamenti bana şu. Ha, siz için. Bana en katta arzuyumu eğer soru etken iken sizde. Masadım bitti, arzuyum bitti. Vatan için soru etken. Da, arzuyum bitti. Birleşken Milletler Teşkilatı'nı bilesse, Birleşken Milletler Teşkilatı'nın hafsızlık yengeşi var. Ben arzuyum, Özbekistan, ben bunu renkli çüşlerimde kopkoramam. o'zbekiston birlashgan millatlar tashkilotini xavfsizlik kengashini doimiy a'zosi va raisi sifatida to'rda o'tirish man yani eng katta orzum u o'zingiz uchun orzu nimaga o'zim uchun o'zbekiston o'tirishini istayman ha o'zbekiston deng o'zbekiston o'zbekiston nomidan siz o'tirishingiz xola yo'q umuman o'zbekiston o'zbekiston buning uchun har qanaqangi haligi otiladigan toshlar yoki tanqidlar taqiqlardan kurashishdan charchamoqchimassiz va yo'q yurasiz albatta tushunarli ho'p bugungi kunda bizni jamiyatimizga bizni vatandoshlarimizga bizni xalqimizga bizni oddiy oddiy qora ko'zlarimizga nimalarni targ'ib qilishimiz kerak va zarur bilasizmi bu, bu anchayin mushkul savol do'stim ekar mohir ustalar tanlovi shiori bilan tanilgan ekar kompaniyasi zamonaviy dekorativ qoplamalar original ranglardagi lak bo'yoq materiallari eshik romlar va binolarning fasadlarini pardozlash ishlarida zarur bo'lgan a'lo sifatli yevropa xom ashyolaridan tayyorlangan barcha materiallarni butun respublikamiz va qo'shni davlatlarga muqobil narxlarda taqdim etadi dear kompaniyasi aynan sizning xonadoningiz dizayniga mos mahsulotlarni tanlab berib uni to'g'ri qo'llash borasida ham qimmatli tavsiyalarni ayamaydi ekraningiz ostidagi raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qiling va batafsil ma'lumotga ega bo'ling dekar mohir ustalar tanlovi chunkinima sababdan bugun targ'ib qilinishi istalgan jamiyatga hamisha yaxshilik targ'ib qilinishi shart doimiy ravishda majburiy yaxshilik insoniylik gumanitarlik bugun bilasizmi dunyo siyosatida pragmatizm gumanizmdan ustun bo'lib qoldi ya'ni insoniylikdan ustun bo'lib qoldi pragmatik qarashlar bugun xalqaro munosabatlarda asosiy shartiga aylanib qoldi gumanizm emas mana shu sababdan insoniyat bugun eng og'ir damlarga qadam qo'yyapti tushunyapsizmi va tabiiyki bu narsa jamiyatlarda ham sekin bu o'z ifodasini topyapti bizni jamiyatimiz ham sekin sekin iste'molchilar jamiyatiga aylanyapti iste'molchilar jamiyati juda dahshatli bir jamiyatda uni zararlari juda judayam ko'p lekin mendan agar so'raydigan bo'lsangiz bugun eng katta targ'ibga ehtiyoj bo'lgan narsa bu madaniyat tar'i insoniy madaniyat chunki marksni o'sha piramida teoriyasi teskari ishlayotganiga ancha bo'ldida ancha bo'lgan biz buni faqat farqiga bormayapmiz xolos masalan amerikani texnologik rivojini ford ta'minlagan deb bilinadi aslida de, ford ta'minlanmagan uni adabiyot ta'minladia masalan tetcher angliyani o'sha og'ir vaziyatdan margaret chir olib chiqib ketdiyo margaret chir emas bittles olib chiqib ketdi bunaqa o'rnaklar juda judayam ko'p madaniyat juda kuchli bir qurol bizda endi afsuski to'g'ri madaniyat deganda boyagi to'rtta art artist ashula aytish boshqa yo'q biz u haqda biz haqiqiy madaniyat haqida gaplashyapmiz yani insoniy bir madaniyat haqida siyosiy madaniyat bu umuman jamiyatga bugun madaniyat kerak afsuski bugun ko'chaga chiqsangiz afsuski ko'chaga chiqsangiz madaniyatsizlikni ko'ryapsiz va eng yomoni mayli ko'cha mayli dirsiz lekin ijtimoiy tarmoqlarga kiring bizni jamiyatimizga bugun eng yetishmaydigan narsa ziyolilar o'rtasida so'zlash madaniyati tinglash madaniyati ve münasebet bildiriş medeniyeti yok. Çinebsin mi? Ziyalilerde ortası da ki, bu mesela avamdan hiç narsa kütmeyin. Bu faydasız o. Yani bugün çıkıp e, cırırlaştı, kopuştu tamam. Cırırlı yetkiler. Çinebsin mi? Fikir eşitiş yok. Fikirde kabul kılış yok. fikr bildirishda albatta shaxsiyatga o'tish bir majburiy bo'lib qolganda shaxsiyatga o'tmasdan fikr bildirish fikrga qarshi fikr bilan muomala qilish sog'lom tafakkur yuritish yo'q nimaga chunki emotsiyalar o'sha o'sha madaniyat yetmayapti bor bu madaniyat haligi yani, maktab ko'rgan keksa avlodimizda bor lekin bugungi madaniyatsizlik shu darajaga yetdiki boyagi keksa avlod bizni ustozlarimiz bu bo'layotgan narsalardan ko'zi katta da katta dahshatga tushib chetga chiqib oldida shu uchun bugun jamiyatni ijtimoiy siyosiy hayotida eskilarni ustozlarni kam ko'rasiz adabiyotni ham kam ko'rasiz nimaga chunki ko'rishyaptiki haligi bitta chiqsa vovullab talab tashlashyaptida haqoratga o'tib ketishyapti boshqa qilib ketishyapti sog'lom munozara yo'q va bugun jamiyatimizga kerak ki bo'lgan narsa eng katta narsa mana shu sog'lom fikr va bu uchun eshitish madaniyati so'zlash madaniyati tinglash madaniyati va munosabat bildirish madaniyati bugun eng yomon narsa mana shu madaniyatni yo'qligi bugun mana shu madaniyatni targ'ib qilish kerak targ'ib qilish emas masalan bor narsa targ'ib qilinadida do'stim yo'q narsa targ'ib qilinmaydi a u uchun bu madaniyatni shakllantirish kerak nima nimada shakllanadi milliy mafkurada shakllanadi bizda jamiyatimizga men yillardirki aytib kelyapman haligi g'arbni buyuk bir yolg'oni bor edi davlat davlatni mafkurasi bo'lishi mumkin emas degan tushunapsizmi biz, <laughs> biz ham konstitutsiyamizga kiritdik ko'p davlatlar qatori lekin insoniyat bugun shundoq bir nuqtaga keldiki so'nggi o'ttiz yil ayniqsa hamma tushundiki yo'q bizga shuni targ'ib qilgan eng kuchli gegimon davlatlar ham aslida mafkura asosida ishlashi endi endi ayon bo'lib qoldi ya'ni mafkurasiz bo'lmasligini Yani inson va jamiyat fikrsiz inson shuursiz jamiyat ikkalasi bir narsa shuur qachon paydo bo'ladi g'oya qachon paydo bo'ladi qachonki o'rgansa nima uchundir yashasa masalan yaqinda bir e, falsofa olimimizni intervyusini aytdim haqa jamiyatda ikkilanish bor nima qilishni bor haqiqatda bor nima nima sababdan chunki bugun rivojlanayotgan bir davlatmiz rivojlanayotgan bir davlatmiz kim nima desa desan iqtisodiy ko'rsatkichlar joyida ha hozirgi bo'layotgan xalqaro xaus davrida tinchlikni saqlab turishda oldindamiz taraqqiyot bor muammo yo'q demayapman muammo bor lekin muammo barobarida turg'unlik yo'qda taraqqiyot bor lekin xalq norozi deymizmi endi ko'pi boshqa nimaga ertasini bilmaydi nimaga sababi mafkura yo'qda ya'ni jamiyat o'laroq biz qayeqqa ketyapmiz tushunyapsizmi qayeqqa ketyapmiz man e, bu narsani bir olim do'stimizga ham aytgan edim mana yani tasavvur qiling changalzora ichida i̇şte bir odam deylik bizni jamiyatimiz i̇şte o'sha changalzorni işte ichida bugun biz shunday muammolarni ichidamizki markaziy osiyo davlatlari ayniqsa bitta o'zbekiston emas shu changalzordan chiqib ketishga harakat qilyapmizda hammamiz shu bilamiz shu chiqib ketishdi lekin chiqqandan keyin nima qilamiz keyin qayoqqa boramiz bu savolga javob yo'q mana shu sababdan ham changalzorda kurashyapti şey davlat boshqa qilyapti chiqqisi kelyapti chiqyapti ham lekin xalq sal umidsizlikka tushyapti nimaga chunki qayerga borishi ertaga nima bo'lishi haqida ertangi kunga umidi sekin sekin so'na boshlayapti Ha, bu tamomila mafkura ishi mafkura yo'q afsuski milliy istiqlol g'oyasi degan bir mafkuraga o'xshagan bir narsa yaratdik mustaqillik yillari ishlagandak bo'ldi qaradik e, bilasizmi istalgan mafkurani o'zini xuddi haligi ikkara ikkidak o'zini formulasi bor mafkurani yadrosi bo'ladi agar mana shu yadro haqiqatga asoslanmagan bo'lsa yolg'on bo'lsa mafkura ham yolg'on bo'ladi <laughs> shunasizmi o'sha yadro bo'shaedida borib borib mafkura ishi nima deb tushunila boshladi yoshlarni давай start stadioniga yig' bayroqni ber haligi bittasi tashkilotchi bir marta urushib ketganmiz shunda ikki ming nechinchi yilida yoshlarni давайте тряпку deyapti qo'liga bayroqni tryapka deyapti sola sol bo'lib ketgan o'sha yerda urushib ketganman Cansu, ya'ni tagi yo'q narsalar bo'lgandan keyin bayroq mana bu, man, bu muqaddas bayroq ular uchun tryapka bo'lib qoladida yoshlar uchun ham tryapka bo'lib qoladi tushunyapsizmi vatan tuyg'usi boshqa boshqa butun narsalar bugun quloqqa erishdak tuyuladi lekin bahsede, bu aslida millatlilikni eng kerak bo'lgan shartlari vatan tuyg'usini o'sha beradigan kitoblar bor bugun adabiyotni ahvolini qarang zamonaviy adabiyotni kuchli asarlar kam alhamdulillah xudoga shukur bor bir ikkita ustozlar yozib turibdi ayniqsa ulug'bek hamdam shuurni uyg'otib turibdi fikrni uyg'otib turibdi a lekin bular o'ttiz besh qirq millionli o'zbek uchun ozda shunapsizmi uchta to'rtta bu uchun nima qilish kerak bu uchun davlat mafkura ishiga e'tibor qilish kerak mana sizni ham farzandingiz bor sizni ham farzandingiz bor ertaga katta bo'ladi uylantirarsiz inshaalloh tarbiya bermaydi tagiga moshina olib bering uyni olib bering xotinni olib bering u bola nima bo'ladi tarbiya bermasangiz yashashdan maqsadni o'rgatmasangiz nima bo'ladi kayf o'sha bo'ladi boqumanda bo'ladi bolad. ertasi bo'lmaydi va eng qizig'i bilasizmi bunaqalarni ichida o'zini joniga o'zi qasd qiladiganlar ko'p bo'ladi chunki maqsad bo'lmagandan keyin insonni yashashga qiziqishi qolmaydi ya'ni ulug' bir maqsad ko'rsatilmasa xalqqa xalqqa aytilmasaki xalqim bizni maqsadimiz masalan siyosiy maqsadimiz dunyoni eng kuchli mamlakati sifatida bmtni xavfsizlik kengashini boshil bo'lish ha? deyilmasa xalq shunga kelib chiqib harakat qilmaydi yani, so, katta katta maqsadlarni ko'rsatish kerak kuchli ekonomikaga ega bo'ladi faqat ko'rsatish kerak emas manimcha ishontira olishda ham gap bor albatta yo'q bu uchun ishontirish uchun avval o'sha ishontiradiganlar o'zi bu narsani tasavvur qilib olishi kerakda katta yirik siyosiy maqsadlarni tushunyapsizmi mamlakat biz nima biz mana boshida sizga ma tuyuldiku nimagadir ko'pchilik biz faqat faqat fikr yurituvchilarmiz mushohada qiluv manga dunyoni pulini bering men davlat ishiga kirib ishlamayman hech qachon davlat ishida karyera qilishni e, istamayman chunki meni yo'lim emas u meni yo'lim fikr qilish fikr hozirgi boshidagi fikringizga hal qarshiroq fikr emasmi emasmiohiqlik masalasi nimaga davlat ishiga kirib ishlayaman da. deyapsiz lekin vatanga oshiqman deyapsiz to'ppa to'g'ri vatanni davlat boshqaryaptiku to'ppa to'g'ri biz davlatga xizmat qilyapmizu shu holimizda ham kirmayman har qancha pul bersa ham deganingizga aytyapmanda ho'p tushunarli eni bitta narsa aytmoqchiman madaniyat to'g'risida to'xtalganimiz uchun mavzuni oxiriga yetkazib qo'yaylik tarixsiz kelajak bo'lmaydi degan bir fraza bor <laughs> bu qaysidir ma'noda haqiqatga yaqin biz hozir ko'pchilikda shu odat borde mana mana shunaqa sabablar borligini siz ham aytyapsiz sizdan boshqa odam ham aytishi mumkindir boshqacharoq qilib bu narsani bizda yara bo'lsa yeringlasa bu narsani tuzatish maqsadini belgilaymiz birinchi bo'lib lekin nimadan kelib chiqqanligini belgilaymiz lekin man bilgan aqlim yetgancha agarda orqaga nazar tashlaydigan bo'lsak so'zlashish madaniyati bo'yicha bizni tariximiz milliy madaniyati kuchli bo'lgan bugun mana shu holatga kelishimizga nima omil sabab bo'lishi mumkin degan savolga ko'pchilik telefonda internetda deyapti manimcha faqat bu emas yana asosiy narsalar bo'lsa kerak o'sha paytdagi anaqamiz so'zlashuv madaniyatimiz milliy madaniyatimiz kerak bo'lsa hozirgi rivojlanganlardan ko'ra nufuzliroq bo'lgan shunday nega bugun bu ahvol <laughs> keldi nimani sabab omillar sababi ko'p do'stim o'sha şey, eng e, istalgan millatni yo'q qilishni bir nechta shartlari şey borda tushunyapsizmi menga masalan e, ko'rinmas dushman haqida e, ko'p anaqa qilish e, fikr yuritilganda e, ko'rinmas dushman bizni bolalarimizni ideologiyasini buzyapmiz degan kim bu dushman kim shunda uh, moskvada menga ajoyib bir inson professor ida zo'r javob berganda bolalaringni kim zaharlayotganini bilmoqchi bo'lsang dedi disketikaga borib kimni qo'shig'iga ki o'ynayotganini tomosha qild tushunyapsizmi bugun dunyoda dahshatli bir urush ketyapti bu urushni oti tirish nomi bilan ketyapti bu urush Uh, urbanizatsiya nomi bilan ketyapti tushunyapsizmi bu urush haligi gender tenglik nomi bilan ketyapti aslida tushunyapsizmi endi tasavvur qiling bir umr bir umr ahli ayolini qalbimni malikasi deb avaylab kelgan bir millatga bugun kelib ayolinizni <laughs> haq huquqini poymol qilyapsiz ayolga <laughs> unday qarash kerak deb kecha tagi zoti haligi erkak bilan ayol nikohi oilasi degan tushuncha paydo bo'lganiga haligi bir sakkiz yuz yil ming yil atrofida bo'lgan millatlar <laughs> uch yarim ming yildan beri davlatchilik qurib o'n ming yildan beri oila qurishni sanab kelgan bizga aql o'rgatyapti <laughs> <laughs> a bizni bu ahvolga kim tushirdi kim tushirdi bu ahvolga ularga bu huquqni kim berdi biz berdik hozir tilda aytganda povod berdik o'zimiz berdik ajdodlarimiz yaqin kelajak o'tmishdagi ajdodlarimiz berdi shavkat rahmonni ajoyib bir she'ri bor <laughs> yovga ters qaragan musulmon emasdey o'sha she'rida aytganda turkiyda keldi deydi boshini yeydi ters qarab tug' desa ters qarab tug'di ters qarab o'ldi desa ters qarab o'ldi yani tushunyapsizmi so, biz, biz bir buyuk bir turkiy millatmiz va turkiylarda amir temurni so'zi bilan aytganda bosh bo'g'inimiz biz turkiy davlatlarni ota tuprog'imiz buni dunyoni bugun musulmon o'lkasini eng kuchli davlatidan bittasi bo'lgan turkiy ham tan oladi yani. ota tuprog'imiz ekanligi Başlayın, genik, genik. Medine, Rusa, bu yerdan hamma narsa boshlangan ekanligini ikki muqaddas shahrimiz bor bizniham arablarda makka va madina bo'lsa bizda samarqand va buxoro bor buni tarixiy bilinmagan sirlari bor bu zaminni muqaddas bilinishini a tabiiyki o'zbekni o'zbek bo'lib tug'ildingmi shu turkistonni tuprog'ida tug'ildingmi dushmaning ko'p bo'lishini bilishing kerak istagan odam bilishi kerak nimaga chunki bu o'lkani daryolari shunda qum yuvmaydi oltin yuvyati bizdagi oltinlar ey eh, hey qancha bor buhyapsizi so? o'zbek bo'lib bu vatanda tug'ilding bilib qo'yki dushmaning ko'p bo'ladi va shundan kelib chiqish yani kerak mana kecha tarix haqida bilishimiz kerak edi biz eng katta yani o'sha qilgan xatolarimizdan bittasi to'ppa to'g'ri aytdingiz siz biz bolalarimizga kechagi kun darslarini o'tmaymizda yaponlarda ta'lim tizimida ajoyib bir narsasi bor ularga haligi boshlang'ich maktab deydi boshlang'ich maktabni bitirishdan avval albatta o'sha boshlang'ich maktabini sertifikatini bitirishdan avval albatta bitta ish qilishadi hirosimaga olib borishadi nakasakiga olib borishadi bunday olib kelishadida yaponlar aytadi ko'rib qo'yinglar haligacha o't o'smaydigan joylari borda mana shu yer portlatilgan mana shunday bo'lgan bitta narsani bilinglar kuchsiz bo'lish ojiz bo'lishni oqibati shu deydi tushunyapsizmi afsuski biz mustaqillikka <coughs> balki afsus balki baxtimiz bilmayman qon to'kmasdan erishdikda oson keldida tushunyapsizmi şey juda bir jahlim chiqib ketadigan yani narsa bizni amerika bosib biz ziyolilar bizni amerika bosib olsa yaxshi bo'lardi vaqtida germaniya bosib olsa yaxshi bo'lardi bu nima bu shuurbomi bu shuncha o'qiding boshqa qildikg shuursizlik ko'ch ket o'sha yerda şey yasha vatanni tuprog'i nimaga begonaga bo'lishi kerak begona bo'lishi kerak afsuski mana shu sho bugun ta'lim tizimi bugun eng katta muammomiz shunda ta'lim tizimi davlat siyosatini birinchi raqamli prioritet vazifasi sifatida belgilanmasa bugun belgilanmasa biz ertagacha kechiksa ellik yil o'tkazamiz agar bugun biz ta'limni xalqaro ta'limni davlat rivojlantirish anaqasiga aylantirsak prиорtetga siyosati prioritetiga siyas aylantirsak el o'ylamaslik kerak ertaga o'n yildan keyin hammasi zo'r yo'q ellik yildan keyin bu o'zini natijasini beradi ha lekin buni ertaga qilsak ertaga qilsak ini <laughs> yomon natija beradi yo'q ertaga qilsak yuz yildan keyin tushunyapsizmi ellik yil yo'qotamiz mana bizni man oddiy ko'p narsa aytmay sizga oddiy misol keltiradanda kasr sonlar bora uch besh kasr son deyiladi nechinchi sinfda o'tiladi siz bilasizmi nechinchi sinfda 3 3 5 yaxshi maktablar uchta rivojlangan mamlakatlarda birinchi sinfda o'tiladi qarang bir bolani ijtimoiy hayotga tayyorlashimiz qanchalik kechigib ketyapti yaponlarda yana menga juda yoqqan bir ta'lim tizimi bor deyarli to'qqiz yoshgacha ular o'sha fanlarda uncha ko'p e'tibor bermaydida bolani shaxs sifatida ijtimoiy shaxs sifatida tayyorlashga intiladi yaponiyaga borib uni o'rganganmanda to'qqiz yoshli bolani osakadan olib tokyani o'rtasiga tashlab keting qo'lida telefon bo'lmasin qiynalmasdan uyinda nimaga kimga murojaat qilishligini qayer qanaqa yordam so'rash kerak ekanligini qayerda nima bor ekanligini yo'ldan qanaqa o'tish kerakligini yomon odamlar amakilarni qanaqa qilib tanib olish kerakligini va shu davomida avtobusda o'zini qanday tutish kerakligini metroda qanaqa tutish kerakligini kimga joy berish kerak ekan hamma narsani biladi panikaga tushmaydi tushunyapsizmi oling man yo'qolib qoldim degan panikaga tushmaydi birinchi birishundoq qarang tahlil qilishga o'rganadi endi bizni kechirasiz aka institutni bitirdi yaxshi o'qigan bitta bolani ko'zini shunday yumingda shunday yumingda olib boring moskvani o'rtasiga tashlab qo'ying istanbulni o'rtasiga tashlab qo'ying bir hafta panika bo'ladi endi nima qilaman endi nima qilaman o'lib qolsam kerak tushunyapsizmi so. biz afsuski shaxs tayyorlanmayapmiz bizga bugun o'zbekistonga kuchli o'zbekistonga ge. yangi o'zbekiston kuchli o'zbekiston bo'lishi kerak kuchli o'zbekistonga ge. shaxslar kerak endi mani e, anaqada bilmadim qanaqa e, tarjima qilsa bo'larkan ruschadan стильны degan gap bor o'zbekiston стильный o'zbekiston bo'lishi kerak ham kuchli ham стильный o'zbekiston bo'lishi kerak tushunyapsizmi ana shundagina bir o'zgarishlar stillar bo'ladi boya aytdinizku hozir miyamga urib qoldi bizni kim bu ahvolga tushdi kim yutqizdi germaniyada bomda ajoyib bir muzey bor kichkinagina bir muzey o'sha muzeyda germaniya yutqizishiga sabab bo'lgan qurollar degan bo'lim bor amerikani qurollari turibdi eng to'g'rida nima turibdi bilasizmi Kirmoshin moshin jins Amerikaning eng kuchli quroli sifatida kirmoshin turibdi jinsi turibdi yutqazishimizga sabab bo'lgan nemislar juda millatchida ochiq aytadi ochiq o'shanaqa narsalarni qo'yib qo'yadi agar biznia masalan milliy tanazzul sai yetaklayotgan narsalar bo'lsa u i'shonavering o'sha yerda muzey bir tashkil qilib mingta narsa qilinsa ichida bo'lsa bitta yo ikkita sovuq qurol qo'ladi qolgan hammasi mana shunaqa narsa muzikalar va boshqa narsalar boshqahop tushundim bu judayam bir аккуuratный uh, holatda talab qilishdi bu bu bir qarashda mana siz o'sha uh, dunyo ko'rgan uchun yoki bo'lmasam tarixni o'qiganingiz uchun bilganingiz uchun lekin oddiy odam bu narsani ko'zi ilg'amaydi fikri ilg'amaydi va shu ta'sirga tushib mana shu holat kelindi lekin bugungi kunda targ'ib qilinayotgan narsalar ichida qandaydir targ'ib bormi fojia bu targ'ib noto'g'ri ketayotgan targ'ib xato bo'lgan targ'ib bormi xato bo'lmagan targ'ib bormi desangiz to'g'riroq bo'lardi do'stim yo'q juda katta fojia fovi ayting vallahi do'stim bilasizmi h adashmasam sultn mahmud ikkinchi edi shu sulton mahmud ikkinchi ustozdan savol yozib <laughs> jo'natadida mamlakatda nima tanazzulga imperiyani nima tanazzulga uchratadi desa haligi anaqasi borsa ha deydi mana shunaqa savol ber <laughs> ustozi manga nima deb eshikni yopadi <laughs> uch marta bo'ladi to'rtinchi <laughs> marta o'zi keladi ustoz mamlakatni tanazzulga nima yetaklaydi desa aytadi manga nima degan qarash yetaklaydi deydi tushunyapsizmi manga nima degan qarash yetarli bugun o'zingam boshqani ishiga aralashma bosh og'riq qo'yma qo'y nima bo'lsa bo'lsin tinch bo'lsam bo'ldi och qornim tinch qulog'im mana shu fojia eng katta bizni fojiamiz va eng yomoni madaniyatsizlashuvni ommalashishi eng katta fojiamiz va milliy madaniyatimizga nimani targ'ib ta'siri bo'ladi bu bitta narsa emasda bu kompleksniy yo ichida baribir <laughs> bittasi borku kattarog'i mana shu narsa ham qattiq buzyapti qattiq ta'sir o'tkazyapti deb ayt olasiz bo'pti sizga sezirni ustozi unga e, to'rtinchi maktubi deydi yozgan bitta gapini aytayg ustoz yozganda sezirga hayoting davomida imperiyangda imperiyangda axloqsiz inson axloqsiz boy to'g'ri axloqsiz boy axloqli kambag'aldan ko'ra av, ko'proq obro'ga ega bo'lishiga yo'l qo'ymadegan bo'lmasa imperiyang parchalanib ketadi tushunyapsizmi bugun axloqsizlikka yumilayotgan ko'zlar indamasdan berayotgan izinlar ko'z yumilayotgani boyni jinoyati sho'xlik kambag'alni sho'xligi jinoyat bo'lish holatlari ko'z bo'yamachilik ko'zbo'yamachilikhunm ikki tarafdan va bunga indamay qarab turish ko'nib ketaverish faqat qornimni to'ydirsam bo'ldi deb yashash a bunda man hukumatni ayblamayman nimaga chunki xalq hamisha o'zi loyiq bo'lgan hukumatga ega bo'ladida boshqa narsaga emas ho'p hozir jamiyatdagi korrupsiyadagi ta'limdagi madaniyatdagi muammolar haqida xatolar haqida qaysidir ma'noda suhbatlashdik sizni xatolaringiz haqida suhbatlashish yoqadimi o'zim bilan ha hop o'zi xatolaringiz haqidag gapirishni xohlaysizmi xohlamaysizmi bormi o'zi xatolaringiz sizni ham o'zizga ko'rinadigan boshqalarga ko'rinadi aniq men avvalham bir narsani aytib berandimda siniq oynalar teoremasi bor ya'ni bir binoda undoq kelsangiz agar qalbingiz siniqlarini mana shunday oshkor qilsangiz qalbingizni siniqlarini dardingizni o'sha iztirobizni лyюбой odam bu isbotlangan narsa kelsa masalan oynalarni yarmi sinib turgan bo'lsa o'tib ketayotganda albatta tosh olib qolganini ham sindiradi esla tushunyapsizi ya'ni men buni doim aytaman muxlislarimizga do'stlarimizga siz qilgan ishingizni xatoyingizni siz bilan allohni o'rtasida bo'lsin şey pushaymon insonlarga ko'rsatmang chunki siniqc oynalar teoremasiga aylanib ketibqoladi ishlab ketib qoladi ho'p o'ziz hech kim yo'q joyda o'zizni tqilib turasizmi albatta sajda nimaga berilgan ho'p siyosatga aralashmang yoki siyosatga aralashma siyosatga nega aralashyapsan degan gaplar bo'ladi jamiyatda bor bu gaplar man bir e, suhbatingizda ko'rib qoldim siyosatga aralashma deganda de fikr bildirgansizda de. lekin negadir manga shunaqa tuyuldi isbot talab qilindi <laughs> o'sha fikringizga niaga shunga isbot talab qilmoqi qo'y bo'lsang aralashma deganman to'g'ri qo'y bo'lsang aralashma ya'ni qo'yni e, fitratida cho'pon qaqqa haydasa haydasa ketaveradi va qo'yni bitta narsasi bor bilasizmi bunday poyezd yo'li masalan o'tayotgan bo'lsa qo'yni kuy quvib kelsangiz agar qo'yni boshida ketayotgan bitta qo'y poyezd kelishidan avval o'tsa keyin poyezd kelsa qolgan kuy qo'ylar borib o'zini poyezdga uraveradi to'xtamaydi ya'ni fikr yo'qda fikrsiz inson aytmoqchi bo'lganim fikrsiz inson tafakkursiz inson siyosatga ke aralashmasligi kerak aralashmasa bol bol ha, ham bo'laveradi menga nima deb yashasa bo'laveradi ha u uni ham shaxsiy tanazzuli ham davlatga bir tanazzulga yetaklovchi kuch sizni e, siyosatga aralashigingiz sizni qo'y e, demasligi uchunmi odamlar yo qo'y bo'lib qolmasligi uchunmi aralashasiz yo'q men e, do'stim faoliyatimni boshlabmanku boshlabmanku siyosat bilan mutlaqo bog'liq chunki yozayotgan narsalarim baribir siyosiy siyosat haqida siyosiy tafakkur mahsulotlar mahsullari bular tushunyapsizmi bu meni hayot yo'lim men uni aralashmaganlar qo'y deb haligi haqorat qilish niyatida aytmadim tafakkursiz bo'lma ya'ni o'zingni hayotingga aslida masalan shahrizda ro'y berayotgan narsaga ha? hokimdan hisob so'ramasangiz bu befarqlik bo'ladi noto'g'ri narsalar bo'layotgan bo'lsa masalan borib ovoz berdingizmi hisob so'raysizda rahbari ta haligi tayyorlab qo'yasizu podvalda suv oqibyotsa manga nima deb yuraversangiz nima bo'ladi barbod bo'ladi yanasi yana savol tug'ilyaptiyu bemalol siyosatga hamma ham aralashishga haqlimikan to'g'ri aralashishda haqli deb bilamiz lekin noto'g'ri aralashuvda aralashmagani ma'qulemasmikan yana do'stim borku shunaqa ham noto'g'ri aralash endi bu h toza falsafiy savolda Şey bu yerda ikki xil tanlov bor hech qachon bilib qo'ying men aytaman yaxshi yoki yomon o'rtasida tanlov bo'lmaydi hamisha o'ta yomon va oz yomon o'rtasida siz aytgan narsa yo o'ta fikrsizlik yo yanglish bo'lsada fikr mavjudligi bu shaxsiy tanlov men uchun yanglish bo'lsada fikr egasi bo'lish mui chunki yanglish fikrni tuzatsa bo'ladi fikrsizlikda yo'q narsani qanaqa tuzatasiz hozir hozirgi beradigan savolim Lekin, e, balkim intriga uchun deb tushunar tomoshabin yoki siz <laughs> lekin ahamiyatsiz qarashimiz ham mumkin emas bo'lgan holat balkim umuman sizni formatingiz emasdir bu savol lekin beraman xohlasangiz javob bering bugungi yondashuvi jahongir otajonov siyosiy yondashuvi siyosiy qarashlariga fikringiz qanaqa kutilmagan <laughs> savol lekin yo'q befarq <bir> <laughs> bo'lishimiz ham mumkin emas to'g'ri lekin bu, bu savolni manimcha o'rinli berdim sizga siyosiy qarashlaringiz kengligiga qarab turib beryapman albatta fikringizni bilmoqchiman fikri bo'lishi fikr bo'lishi bu yaxshi narsa lekin meni fikrim borda meni fikrim to'g'ri qolganlarniki noto'g'ri deyish bu tamomilan noto'g'ri narsa bu bir ikkinchidan do'stim sizga achchiq bir gap aytaymin men yanglish bo'lsa ham shaxsda shaxsda fikr bo'lishini tarafdoriman shaxs bo'lsa fikri bo'lsin man uni kimni kuklasi ekanligini yaxshi bilaman har qalay men yaxshi bilaman bu savolimga bergan javobingizni nuqtasimi yo davom ettirsam bo'ladimi bemalol davom ettiramiz fikringizni so'rasam fikrigizni ochiq bayon qilmadingiz uni fikrlari haqida gapiryapsiz uni fikrlariga sizni fikringiz kerak manga sizni qarashlaringiz kerak masalan masalan u prezident bo'laman deyapti u har xil narsalarni talab qo'yib chiqyapti uni aqli zakovati dunyoqarashi baribir bilmayman desangiz man ishonmayman kuzatgansiz yetarli darajadami shu darajaga do't menga qarangda siz menga hozir aytyapsizki uni fikrlariga fikr bildir deyapsizda endi sizga bitta savol men masalan sang sangtarosh ustaman men tosh toshinaman birinchi kasbim faxrlanaman bu bilan sang sangtarosh ustaman deylik hozir bitta man mana shu yerda mana shu marmarlaganni oldik ha o'tirdik Ha? siz keldingiz siz keldiniz siz santarosh emassiz siz kelib menga bu toshni g'azg'ondan olinganmi yo qashqadaryodan olinganmi buni o'ysa bo'ladimi bu bo'lmaydimi haqida fikr bildirib tursangiz men siz bilan gaplashamanmi o'zimni hurmat qilsam men siz bilan gaplashaman ya'ni tushunyapsizmi haligi u odamni fikrlarini boshqalarini bir muhokama qilish uchun inson o'zini tengi bilan yoki o'sha sohani bilgani bilan gaplashadi tushunyapsizi haligi zerikib ketgan taqdiringizda ham zerikib ketgan taqdirinizda ham it akillasa o'tirib olmaydi it bilan ham gaplashib ketaverlmaydiku tushunyapsizmi u uni konstitutsion huquqi borligi bor lekin uni fikrlari uni fikrlariga munosabat bildirish haligi o'zingni o'tamas yo'q o'ta ta, o'zingni ta, tahqir bilish tahkir ko'rish o'zingni o'zing haqorat qilish bilan barobar siyosatshunoslikda man masalan hozir shunaqalar ham ko'payib ketdida umri davomida ikki satr narsa yozmagan ikki satr maqola yozmagan odamlar haligi o'zbekiston ulkan imkoniyatlar mamlakatiga aylanib jurnalistlarda ichida nom chiqarib yuribdi masalanda jahongir aytgan gaplar masalan nima istalgan odamni endi u kuklalarda masalan shundoq chiqing siz mashhur bo'lmoqchisiz deylik qo'ying hmm? u kuklalngizni prоsтa mashhur bo'lmoqchisizda uni aytgan gapini istagan odam ayta oladida chiqib mirziyeyev yomon mirziyoyev keting bu poraxo'rlar do'stim mana shu jahongirni gaplarini oling tushunyapsizmi jahongirni gaplarini oling mirziyoyev so'zini o'zgartiring o'zbekiston so'zini o'zgartiring istalgan mamlakatni nomi bilan prezidentini nomini qo'ying bu istalgan mamlakatda piar qilish nom chiqarish usuli o'sha shablonda ishlayapti xolos adashmasam ozodlik radiosiga bergan intervyusi bor siyosiy qarashlarqd man u narsalardan xabardor emasman lekin mani fikrim mana bunaqa tushunapsizsizni mashinangiz buzilib turibdida deylik aka nima qiladi desangiz man nima qilishni bilmadim lekin bu moshina yurishi kerak desam sizga asabingizga o'ynaydimi ha lekin bu yerda yana bitta narsa bor buni ham ochiq aytib ketay sizga agar da'vosi to'g'ri bo'lsa tagini chizib aytyapman agar u aytayotgan da'vo to'g'ri bo'lsa va o'sha hodisa haqiqatda ro'y bergan bo'lsa ya'ni yaqinda chiqib aytdiyu mani bunaqa tahqirlashdi xo'rlashdi deb bu ish noto'g'ri do'stim inson mukarram karramna bani alloh ya'ni inson mukarram u ahmoq bo'lishi mumkin tushunyapsizmi ahmoqqa ahmoq muomalai -ağ. lekin insonni haqorat qilishigiz mumkindir urishingiz mumkindir boshqa mumkindir lekin lekin uni bu shaklda tahqirlashga tahqirlash uni nohaq holatdan mazlum holatiga tushirdi agar yana bir marta aytibman haqiqatda iddao qilganidek shu voqealar ro'y bergan bo'lsa u johildan mazlum holatiga tushdi tushunyapsizmi xaqni nazarida tushdi ya'ni men hozir yana bir narsani tushunmayotgan narsam borki to'g'risigap masalan jahongir prezident bo'laman yoki yani, prezident keting dedi o'zi unga uncha odam e'tibor bergani yo'q bu artistlar chiqdi тупой <tupoy>, тупой gaplar bilan chiqd xafa bo'lmasin mandan ko'p aksariyati tushunyapsizmi undan герой yasab qo'yishdi вrodе unga qarshi gapirishdi lekin undan герой yasab qo'yishdi kattalashirb uoshd kattalashtirib yborishdida qachongacha biz qilgan o'tmishdagi xatolarimizni qilamiz masalan nahotki deb o'ylaysiz mani masalan men tanigan prezident men bilgan meni prezidentim bunaqa mayda chuydalardan qo'rqmaydi bunaqa mayda chuyda jipriqlardan qo'rqmaydi demokrat xalq gapirsa gapiraversin xalq ahmoqmas xalq o'zi ko'rib turadi lekin davlat nomidan agar yana bir marta tagini chizin davlat nomidan ish qilayotganlar ish qilayotganlar go'yoki bu bilan siyosiy xavfsizlikni ta'minlayotgan agar shu ishlar qilingan bo'lsa ular ko'p zulm qilibdi buni bitta narsada zulm javobsiz qolmaydi qolmaydido'sti men hayotimda ko'p ko'rdim zulm javobsiz qolmaydi ho'p ee, bu hayotda sizni tark etgan yoki siz tark etgan narsalar va kimsalar qaysi biri ko'p men tark etgan narsalar ko'p kimsalar emas sizni tark etganlarchi ular ham hayotimizda bor men hayotimda ketaman degan insonni hech qachon to'xtatmadim hech qachon to'xta qol demadim prinsipim uyimda ham xuddi shunday ijtimoiy hayotimda ham hech kimga yalinmadim ketib qaytganlar ko'p bo'ldi kechirim so'raganlar ko'p bo'ldi o'tgan ishga sala ordi <laughs> tark etgan narsalaringizni birontasi ayta olasizmi tark etgan narsalarim yomon odatlarimni johilligim hali ham bor lekin qattiq johilligimiz bor kimga ki tavsiya qilaolishdi tark etgan narsalaringizni mana tar <laughs> bu narsani tark etinglardeb do'stim bu tark etiladigan narsalar insonni o'zidan kelib dard bo'lib pishmasa ming ayting tark qilmao'zi o'shani tushunib yetmasa tushunyapsizmi tark yinson o'zi tushib pishib ichkaridan pishib e bo'ldi shuni tark qildim desa ana shu eng to'g'risi mana shu <laughs> tushunarli qaysi ahvolingizdan qaysi holatingizdan qaysi narsalaringizdan g'ururlanasiz va yoki achinasiz men unaqa g'ururlanadigan holatim yo'q achinadigan bitta holatim bor buni ham o'sha ustozimiz aytganidan keyin e'tibor berdim bir odamga o'xshab bir banda banda qilish kerak bo'lganda ibodat qila qilolmayman o'qiysiz namozni bo'lmasa bir poklik bilan uyg'onaysizda va alloh taolo shuncha narsa buyurib qo'ygan kechki tomon zikr tushiraman zikr hamh baribir o'ylaysiz keladi fikrlar iqilinishi kerak bo'lgan ishlardan ko'ra qilinmagan ishlariniz bajarilishi kerak bo'lgan vazifalaringizdan ko'rabaj bajarilmaganligi va eng dahshatlisi bu bajarmagan vazifalaringizni qaysidir arzimagan sabablar tufayli bajara olmaganingizni seb anglaganingizdan keyin hech narsadan g'ururlanmay qo'yasiz men faqat alhamdulillah alloh olmasin deyman yaxshisi jonimni olsin deyman meni bitta xislatim bormen o'ta sadoqatliman men o'ta sadoqatliman sadoqatli do'stman buni yaqinlarim yaxshi bilishadi sizga sadoqatli bo'lganlar ham bormi alhamdulillah alhamdulillah nima xatti harakatini yoki qaysi so'zidan kelib chiqib uni sadoqatli deb hisoblaysiz xatti harakatda emas biz suv bilan olov kechganmiz suv bilan olov kechganmiz o'shanda bildirgan o'shanda sezdirgan ayea katta bir mansabiniz turgan paytda katta bir mansab faqat mansab emas katta bir qudrat bu mansab katta bir qudrat egasi bo'lib turgan holatingizda alloh uchun sevganim degan bir do'stingiz uchun o'shandan ko'zni yummasdan voz kecha olish eng buyuk bu menga alhamdulillah yaqinlarimni an shu sadoqatini ko'rganman man ko'pincha yaxshi odamlarga yaxshi suhbatdoshlarga beradigan yani, savolim bor bu ro'yxatimda yo'q savol sizni hech kim yo'q joyda o'ziz xohlamagan holatda ko'z yosh bilan eslaydigan duoingiz bormi niyatingiz bormi suhbatingiz bormi albatta bor har kimda bo'ladi' ko'p yuzlashasizmi u holat bilan deyarli har men kunimn har kuni bomdod namozida bomdod namozida birinchi sajdamda avval mahfirat so'rayman istig'for aytaman ikkinchi sajdamda bir do'stimni haqqiga duo qilamanda har kuni va unga shunchalik ich ichimdan yaxshilik tilab so'raymanki o'sha payt nimagadir ko'zimga yosh keladi o'zimn i o'shanda bir mazza qilib olaman hayotdagi kayfim shu shu ibodatdagi mazam shu va bir xil duo qilaman hasha sog'lig'ini so'rayman umrini so'rayman rizqini so'rayman lekin u do'stim bilan ko'rishmaganimizga bir ikki oy bo'lib ketdi undan ko'p bo'lmagan bo'lsa kam ko'rishamiz imkoniyat yo'q ya'ni ko'rish boshqa lekin har kuni va qancha ko'rishmaylik hozir uchrashib qolsak xuddi boya bir soat va xayrlashgandek davom etaveradi narsa a unga berishim kerak bo'lgan savoldir hozir lekin siz nima deb o'ylaysiz u ham sizga nisbatan sizdamikan do'stim olloh uchun sevish nima bilasizmi qarshiliksiz sevish chunki siz u odam uchun sevmaysiz siz olloh uchun uni bandasini sevasizda alhamdulillah o'rtadagi bu muhabbatni olloh u olloh qalbga bergan besabab bo'lmasa unda ham shunday bo'lmasa manimcha bo'lmasa kerak faqat shu yig'latadimi sizni bilmayman mana shu narsa ko'zimga yosh keltiradi ho'p mana e, shu mana shu daqiqagacha bo'lgan suhbatimizi manimcha tomoshabinlarga biroz og'ir bo'lgan bo'lishi mumkin degan bir his paydo bo'ldi mana shuning uchun sizdan bitta iltimos qilsam siz tebratgan qalam bilan tashkil topgan she'r eshitsak ma'qulmi ma'qul demak tomoshabinlar sizlarni o'yladik suhbatimiz davom etayotgani bu kanalida ikkima ikki loyihasida bizni mehmonimizdan chiroyli she'r eshitamiz keyin savollarni davom etamiz endi menda doim nimagadir qayta qayta onam haqidagi she'rimni so'rashadi mn xohlaylar ishoninglar xohlayglir ishonmanglar mana shu mavzu haqida she'r endi so'ramoqchi dim boshlasalar agar gap yo'q allasaga alishmasman dunyoni ming bitta duodan afzal har so'zi devona qilurman dardman daryoni bir tomchi yosh iko' terib qo'ysang barcha shoir deganni sherlarini baland toning toqiga o'n mingta majnun hamnima arzula sochining bitta ah, oq shirk emas kechirsin xudoim o'zi men faqat onamni tavof qilaman boshidan o'girib ichgan suvimni yuz mingta zam zamdan afzal qilan bilsam o'zi tirik mabudku onam aslida mehridan bunyod bo'libman nurday pok oppoq kavbaku onam men esa oq kavba izlab yuribman rostiga gap dunyoni o't olib ketar onamni sog'inib yig'lasam agar mendayn shoirlar bir tiyinga qimmat onasini duosini olmasa ar gap bo'lishi mumkin emas rahmat sizga hammai nomidan va shu o'rinda bir narsani so'ramoqchiman siz onangizga olmagan narsalaringiz ko'pmi qila olmagan narsalaringiz ko'pmi niyat qilib hali amalga oshira olmagan narsalarimo mana hozir bilasizmi endi hammani onasi shunday lekin bir o'zbek onasini o'zbek ona siymosini bir o'zida mujaslalashtirgan bir ayol deb bilamanda ham aytib berguvdim abdukarimga intervyuimda yana eslayman doim faxr bilan qamalganimda yetti oy ko'rishmadikda itti oy ko'rishmadik va yetti oydan keyin ollohni bir inoyati bilan ko'rishish nasib qilb qoldi oyna orqali bir o'n besh minut gaplashishga ruxsat berishar ekan telefonda endi haligi uchrashuvga kelyapman yurib kelyapman ko'zimdan yosh tinmayaptida onamni qanday bo'ladi ham qo'rqyapman onamga bir gap bo'ladii shundoq keldim shundaq o'tirdim telefonni shunday oldim onamni ko'zi yoshli g'arib singan deb ko'raman degandimda onam mana shu o'tkir nigoh bilan shunday qarab turgan ekanlar shundaq olishim bilan assalomu alaykum ayjon dedim shunday olib birinchi aytgan narsalar o'g'lim dedilar yiqilsang tikkalay yiqil hayotda tiz cho'kma cho'kmabolam o'lsang bir marta ona sifatida g'ururlanadiganda hech qachon tiz cho'km va men bu yetti oy ichida ichimdan o'tgan iztiroblar endi ya. yani bu haqda gapirgim yo'q boshqa lekin bitta narsani ochiqlab keytaman men istasam haligi agar men sotqin bo'lganimda agar men sadoqatsiz bo'lganimda o'n besh şey yigirma kunda chiqib ketib ministrlik lavozimida o'tirgan bo'lardim men qabul qilmaganman hech narsa yo alhamdulillah boyagi bilasizmi shunaqangi kuch bergan alhamdulillah mani shunday onam borligi yani tikkala yiqil degani o'l degan ilojing qolmasa o'l bolam lekin tis yo'q hehqahn onamga aytolmagan endi bir orzuyim bor meni ham to'g'risi gap orzuyim bor men mana toshkentga kelganimga do'stim men o'zi asli navoiydaman e, e, ayolim toshkentda meni bolalarim toshkentlik lekin men ishonasizmi mana shu to'qson to'qqizinchi yil kelgan bo'lsam toshkentda men mehmonlik odobimni bir kun bo'lsa ham buzmadim bir kun bo'lsa ham bu xalqni bu elga hurmatsizlik qilmadim bu yerda katta gapirmadim Hurmatim, Cey, orada, mahallada ham hurmatim alhamdulillah mahallamda hurmatim hurmatimjuda yaxshi ko'radi mahalladoshlar men ham ularni yaxshi ko'raman va hamisha hamisha boyagi kechagina toshkentga kirib kelib bugun o'zini toshkentni egasiday tutayotganlar boru ana shularni ko'rsam me asabim buzilib qoladi tushunyapsizmi biz odobimizni buzmadik endi bu toshkentni tuprog'ida men ikkita farzandimni tuproqqa qo'ydim allohga kerak ekan oldi roziman mengdan ikkita farzandimni qo'yganman toshkentga qo'yganman to'rtta farzandim tug'ildi alhamdulillah to'rtta o'g'lim bor ular toshkentlik bular gerri yurishga haqqi bor chunki ona vatani endi mana shu bitta orzuyim bor mana shu toshkentda bir hovlim bo'lsa niyat qilganmanda haligi ota onam baribir hovlida turishni istaydida alhamdulillah endi o'zimizni uyimiz bor xudoga shukur kvartira bo'lsa ham boshqa bo'lsa ham endi olloh nasib qilib qolar inshaalloh baribir inamni bilaman oyijon o'a navoiyga borsak vay ertalab turib hovlini kelinlari supurib suv sepib qo'ysa o'tirib tuproqni taftida mazza qiladilarda bilamanda endi olloh nasib qilsa bir toshkentda xudo xohlasa bir kichkina bo'lsa ham bir hovli olsak inshaalloh o'sha haligi o'sha huzurni shu yerda bera olsam deb orzu qilaman hozir qamoqxonani eslaganingizda onam mag'rurlarcha ezilsalar kerak deb o'ylavndim lekin olib qaddlarini tik tutib manga kuch berdilar dedinizu u kuch berilishiga sizni o'zingiz sababchi deb bildim hozir yaqinda bir joyda bir satr o'qib qoldim shu satr shunga moslashtirdim hozir to'g'ri keldi kuchli inson o'zidan kuchsiz odamni mag'lub etishligi kuchliligida emas ekan to'g'ri kuchli inson kuchsiz insonga kuch bera olsa kuchli hisoblanar ekan demakki onangiz ham qaysidir ma'noda shunday qilib sizga kuch berganlar bir gapga esimga tushib ketib qoldi buni bir bağladı, bir nechta intervyuda aytdimu keyin kestirib tashladim o'zim to'g'risiga en bizada iloji yo'q ekan kelinoyigiz majbur qilganda kestiriblekin mayli biza bor aytaman edibo bo'ldi keli iloji yo'q bizda klei uylanadigan bo'lib qoldim uylanadigan bo'lib qoldim ustozim bor professor to'lqin alimardonov siyosatshunos buyuk siyosatshunos olim bir kuni ustozni oldiga bordim man aytdim ustoz dedim uylanish vaqti kelib qoldi qoymapt uylanishim kerak dedi uylandi bolam dedilar qanday uylanamiz endi ha xotining qanaqa bo'lishini istaysan dea endi boyagi baribir johiliyat bor o'zimiz endi kinolarda ko'rganda goh desam qo'limga qo'nadigan bo'lishi kerak di shundoq qarasam yer tagiga kirib ketishi kerak zo' o'g'lim nechta farzand bo'lishini istaysan yettita o'g'lim bo'lishini istayman voy masalloh bitta qizim bo'lishini a yaxshi o'g'illaring qanaqa bo'lishini istaysani arslondi shu tishlagan joyini uzib oladigan qaytmaydigan voy ma endi bolam bitta gap dedilar boya san gah deganda qo'na qo'nadigan dedingku ha unaqa ayollar qo'y mijiz bo'ladi bolam dedilar qo'y deyiladi nima desang ho'p deb ketaveradi man o'g'illaring borku dar ha arslon deyiladi bolam qo'yda arslon tuqqani hech ko'rganmisan dedilar oldingda ikkita tanlov bor dedilar bilib qo'y farzand otadan bir tomchi onani qornida shakllanadi uni fitrati bilan shakllanadi arslon farzand ko'rmoqchi bo'lsang arslonda yan bundayroq yumshoq anaqa qiladigan bo'lsa ganingni qiladigan bu o'ta shaxsiy fikr do'stim lekin men shunga amal qildim izlab izlab haligi arslon deb bilganimizga uylandik boshida aytdilar o'zlariham kiyin bo'ladi chunki haligi arslonga atar desang o'tirmaydida o'rgatish ha mashhur gapim bor sani uyda sher aytadiyu mol kutadi mani uyda arsmon kutadi deydiyu <laughs> <laughs> yo'q alhamdulillah hammada bo'ladi bu narsa alhamdulillah shaxs sifatida sindirib qo'ymadim deb o'ylayman ayolimni alhamdulillah shuncha yildan beri birgamiz bir birimizni kamchiligimizni to'ldirib boshqa qilib lekin uyda ham haligi to'g'risi aytay jdemokratiyk bo'lmasa ham poli demokratiya ya'ni bu qiyin juda ham qiyin masalan asabingiz o'ynab turgan paytda ayolni fikrini eshita olish juda qiyin narsa chunki asab o'ynai yo'q o'shani o'shanda o'zingizni majburlashingiz kerakda ya'ni shuyapsiz bir og'iz ochar degan bilan ochirish mumkindir lekin o'sha ayolni qalbiga bir og'iz ochar ovozingni deb shunday bir chiziq tortib qo'yasiz ayolni qalbi oynada u hech qachon ketmaydi kuch topib qiyin emas qiyinemas kuch topib kel xotin gapir yo bo'lmasa jonim xohisham xohishama juda charchadim bugun bugun juda yam charchadim dam olay ertaga bafurcha gaplashamiz deb haligi ming yonib turgan bo'lsa ham siz o'zingiz sokin bir ohangda aytsangiz shundoq bo'shashib qoladi shundoq bo'shashib qoladi ha bu iroda bu sabr talab qiladi o'zingizni majburlaysiz boyagi shundoq aytasizda jonim ertaga gaplashaysiz deysiz boyagi shunday bo'saiham shundoy spaльнiй kirib eshika deysiz chiqib ketadi omachiqib hop biron bir dard biron bir alam bir joyga qoqilib yiqilib tushganda tizzani og'rishi yoki biron bir mehr biron bir dard sabab bo'lmasdan bir narsa dunyoga kelmaydi bu she'r haqidagi fikrim qanaqa qilib dunyoga kelgan bu sher bu she'rmi e do'stim bilasizmi bu she'r endi endian dinchilar meni, meni tanqid qilmasin boshqa qilmasin men uchun ilohiy sher nima sababdan aytin sizga studentchilikda tarjimashunoslik degan bir dars bo'lardi ustozimni juda yaxshi ko'rardim va ustozim meni juda qattiq hurmat qilardilar chunki meni e, yaxshi yaxshi tarjimalarim bor chet ellardan o'zbekchaga va talant ko'rardilar va hurmat qilardilar işte, bir kun ishonsangiz uchinchi paradamiz kirdim ustozni darsini mazza qilib eshitaman shundoq kirdim ikkinchi partaga shunday o'tirdim shunda tepadan bir narsa yog'yapti ko'rinmas bir narsa yog'yapti yuragim hapqirib ketdi ustoz dedim hech qachon bunday bo'lmagan u kishini darsini hech qachon tashlamaganman uzr so'rayman man chiqmasam bo'lmaydi ha ha deb qoldi javobni ham kutmasdan chiqib ketdim shunda tepadagi auditoriyaga chiqdim qog'oz qalam mana shu she'rni bir harfi o'zgarmagan do'stim bu meniki emas bu osxamoqdan tushgan deyman qanday kelgan bo'lsa o'ylanmasdan shundoq besh minutta yozilgan emas nimani ta'sirida yozildi bu shundoq tepadan bir narsa yoqqan bilmayman bir hafta bir kun bir oy bir yil oldin biron narsa bo'lgandirki ta'siri bo'lgandir men onamni ko'p sog'inardimda ha balki bilasizmi ungacha onamni qattiq xafa qilganman juda qattiq ezilganman bundan biz farzandlar hamisha shundayda bilasizmi xafa qilishga xafa qilamiz pushaymon bo'lishga pushaymon bo'lamiz shuni aytmaymiz hech qachon bildirmaymizda bir johilligimiz bor bizda ham endi shunaqa bir johilligimiz bor bo'lganda shunaqa bir johiligimizbo balki o'sha sabab bo'lgandir deb o'yl ijtimoiy to'g'ri yashayotgan hayotingizda nimadir holatlarda kuchsizman deb hisoblasangiz o'zigizni shunaqa holatlar bo'ladida vaqtincha bo'ladigan holatlar o'shanda nimadan kuch olasiz energiya olish kerak bo'ladiyu zaryяд zikrdanz faqat shu narsadan yana с bo'lasiz demak hop bugungi kundagi mavjud bo'lgan millatni nimasiga qattiq achinasiz juda ham qattiq achinasiz bir ming to'qqiz yuz yetmish birinchi yil adashmasam izvestiya gazetasida chingiz aytmatovni tuркский самогеноцид degan maqolasi chiqqan тюркский самогеноцид men <türkski> hozir bu maqolani ichidagi narsalarni aytmayman chunki izlab o'zlari topib olishsin hamma narsani chaynab beravemaydi bugun biz bir birimizni o'ldiryapmiz bir birimizni ga shafqatsizlik qilyapmiz marhamatsizlik qilyapmiz va buni farqida emasmiz yani buni farqiga bormayapmiz insonga din qanchalik kerak bo'lsa yashash uchun insonga bilim shunchalik kerak tushunyapsizmi toki biz g birinchi o'rinda matematika fizika ximiya algebra geometriya fundamental aniq fanlar bor o'shalarni rivojlantirmas ekanmiz sh buni rivojlantirishga bizni ehtiyojimiz va imkonimiz bor ehtiyojimiz bugungi kun sharoitidan kelib chiqqan imkoniyatimiz bizni mana bu qonimizda ming qilsa ham a genlar o'lmaydida gen hamisha o'zini genligini qiladi o'sha genlar bor o'sha potensial chiqarish osonroq bizda tushunyapsizmi yaqinda bir Iı, fizik olim aytdi nobel mukofoti olgan turk ajib narsa aytdi endii suhbat qisqa bo'lgani uchun detaliga kirolmay qoldik bilasanmi dedi men bilgan dedi o'n ikkita de nobel mukofotini sohiblarini aslida dedi o'sha ishlab chiqqan narsalarini o'zbek yosh o'zbeklar olimlarni hissasi juda katta lekin ularga nisbatan adolatsizlik qilib chiqarib yuborilgan ular demak yani bizda potensial borekan haligacha bu potensialni tezroq chiqarishimiz kerak bu uchun o'qituvchiga munosabatni o'zgartirishimiz kerak tushunyapsizmi o'qituvchiga munosabatni bu uchun xalqda ham qiladigan ish bor yana bir marta aytaman mavjud hukumatda ham qiladigan ish bor tiz hozir man masalan umuman tushunmaymanda men birovga jazo berish tarafdori emasman birovga yomonlik anaqasi emasman lekin men manimcha o'sha andijonda o'qituvchilar kechirim so'rabtirildiku shu hokim bola bilan shu bolacha bilan bog'liq bir voqea borda buni maqolamda yozdim yaqin bir o'rtog'imiz ukamiz tadbirkor shu endi bu hokim bo'lgan payti borib qolganda choyxonaga oshkelib bir payt u ham kirib kelgan o'sha davrada ekan o'tirib ha investitsiyalarni kirgizish kerak yoq qilish kerak buyoq qilish kerak moda bo'ludiyubir nimaligini bilmaydi investitsiyani investitsiya kerak pul kerak любой ishni qilib beramiz любой sharoit yaratib beramiz keyin bu do'stimiz ham mayli olib kelsak chet eldan olib kelamiz chet el bilan ishlaydi garantiya qanaqa bo'ladi masalan chunki investitsiya shunaqa narsa hukumat almashadimi bu u garantiyasii qanaqa bo'ladi 10 yildan keyin masalan 10 yilgacha hech narsa o'n yildan keyin nima bo'ladi ana shu hokim bachcha aytganda o'n yilgacha yo eshshi o'ladi yo podsho o'ladi deganda va mana shu yo eshshi o'ladi yo podsho o'ladi kallasi bilan bugun hokimlik qilayotganlar men vahima qilmoqchi emasman vaziyatni vahimaligini aytib beryapman xolos mana shu kalla bilan bugun hokimlik qilayotganlar mana shu kalla bilan ijro hokimiyatida o'tirib mansabda o'tirganlar ishonavering ko'chadagi o'g'ridan ko'ra ko'proq zararli tushunyapsizmi bulardan prezidentga ham vatanga ham bosh vazirga ham xayr yo'q ham foyda yo'q eng yomoni bularni o'ziga foydasi yo'q bularni bularni o'ziga bir yaxshiligi yo'q men qiziq bir narsada ochiqcha jamiyatda axloqsizlik qilindi o'qituvchi uzr so'ratirildi qilgan bu axloqsizligi uchun bu bola jazosiz qoldi bilishim bo'yicha uzr so'radi bo'ldi ijro hokimiyati bir narsani bilishi kerakda har doim o'qituvchiga yomon narsa qilgan maa shunda oldiga birov keldida yuziga tupurdida ro'molchasi bilan artib men sizdan ming bor uzr so'rayman dedi kechiriladimi erkakman degan odam o'sha bur tushiradi kamida agar so'yib tashlamasa to'g'rimi yani, nimaga o'zlariga nisbatan shu ish qilish mumkin bo'lmasa millatni eng muhtarami bo'lgan o'qituvchiga bu ish qilinib bitta uzr bilan nimaga qutulib qolishi kerak yani tushunyapsizmi unaqa uzrchilar ko'payib ketdida nima uchun ibrati olam o'qituvchilarni hali eng <gün> yomoni o'qituvchilarni ok hafsalasi pur bo'lishida ok chunki o'qituvchini hafsalasi pur bo'lsa i̇şte, millatni ok kelajagi bo'lgan bo'lganan yoshlar boru o's o'shalarni hafsalasi pur bo'ladida men ko'p eshityapman maktablarda bu endi ahmoq o'qituvchilarni ishiyu domla mana bu nima bo'ladi mana bu nima bo'ladi desa ayniqsa qashqadaryoda yakka yakkabog'da eshitdim bu narsani e, o'qituvchiey ok ko'p savol beraverma tez tez o'qisingni ok, bitir bundan ko'ra rossiyaga qanday ketishni o'yla ka bu nima qilyapmiz ya'ni bilasizmi bugun jamiyatdagi mana xalqni mana siz aytyapsiz ongini o'zgartirish kerak nima qilish kerak men buni hozir gapirsam ertaga yana gap eshitamanu mayli bir gap aytaman sizga butun boshli islohotlar boru davlatda bo'layotgan islohotlar taraqqiyot o'zgarish bir achchiq haqiqat bor bu o'zbekiston uchun emas bu butun dunyo uchun bir ming bir yuz o'n bir degan shifr bor taraqqiyotni bir ming bir yuz o'n bir ta'minlaydi degan bir tushuncha bor istalgan davlatda qanaqasiga derss achchiq haqiqat bor xalq taraqqiyot xalq bilan hech bir aloqasi yo'q taraqqiyotni qiladigan bir ming bir yuz o'n bir istalgan davlatda demokratik davlatda avtoritar davlatda farqi yo'q istalgan davlatda bir ming bir yuz o'n bir nima birinchi shaxs prezident yoki podshoh uni eng yaqinidagi odatda bu o'nta kishi bo'ladi bu o'nta kishini har birini atrofida o'ntadan odam bo'ladi ближний круг o'n kishi undan keyingi krug yuz kishi ana undan keyingi krug ming kishi mana shu bir ming bir yuz o'n bitta odamni tafakkuri fikrlashi madaniyati mamlakat rivojini tafakkurini fitratini belgilab beradi tushundingizmi ya'ni xalqni biz taraqqiyotga erishtirmoqchi bo'lsak mamlakatni rivojlantirmoqchi bo'lsak eng avvalo mana shu bir ming bir yuz o'nta borubir yani ming bir yuz o'nta u birinchini prezidentni aytayotgan narsasini fahm farosat qilib tushunib yetish kerakda tagiga yani, uni strategiyasini his qilish kerak bir ming bir yuz o'n bitta odamni madaniyat darajasi madaniyat darajasi jamiyatda madaniyat kodeksini belgilaydi bir ming bir yuz o'n bitta odamni axloqi jamiyatda axloq kodeksini belgilaydi tushundingiz shuning uchun bu istalgan mamlakat uchun men o'zbekiston haqida aytmayapman bu istalgan mamlakat uchun aytyapman tushundim yana bir suhbatingizdagi bir holat manga yoqdi va shu narsa haqida ham qaysidir ma'noda isbot talab qilmoqchi qilmoqchimaoida savol ma'nosida bermoqchiman bizni onalarimiz hijob kiymagan bo'lishi mumkin degan mavzudagi fikringiz va bokiralik beqadr bo'lib qoldi shunga qanaqadir isbot talab qilmoqchiman endi do'stim ya'ni tahlil ha tahlil tahlil endi do'stim bitta narsa bizni onalarimizi hijob kiymagan deb men maqtanmayapman bu fakt совершивши факт deydi ya'ni ro'y bergan fakt tushunyapsizmi sovetla davrida bizda hijob kiyimagan lekin men katta onamni eslayman rahmatli onamni eslayman ayamni hozir alhamdulillah borlar katta otalarimizni buvilarimizni boshqasini eslaymiz kiymagan lekin masalan sizni ham bilishim bo'yicha onangiz sovet davrida yashagan to'g'rimi opangizyas va ularni o'sha paytda hijob kiymagani uchun birov bular fohisha bo'lgan yo buzuq bo'lgan desa nima qilasiz o'ldirasiz erkak bo'lsa odamni o'ldiradi to'g'rimi ya'ni boya bir narsani aytdikku amal va fitrat tuhunyapizmi bugun ha jamiyatda har ikki taraf bor hijob urib zo'llik qilayotgan ham hijob urolmasdan to'g'rilik qilayotgan ham bor ya'ni bu aytmoqchi bo'lganimiz bu ko'rsatkich emas tushunyapsizmi mana jamiyatda olti yilda din shuncha rivojlandiyu lekin afsuski axloqsizlik ham jinoyatlar ham ko'paydi kamaymadi tushunyapsizmi ya'ni demak faqatgina masjidga qatnagan bilan muammo hal bo'lmas ekanmi hal bo'lmas ekan demak shu masjidda kuchliroq ma'ruza yetmayapti ekan yoki o'sha din to'g'ri talqin qilib qalbiga yetkazib oliboraolmayapti ekan tushunyapsizmi ya'ni bizni onalarimiz endi bizni bitta narsada biz turkiylarmiz biz turkiylarni bosh bo'inmiz bizda turkiylarda buni avval ko'rsatdim ham yana bir marta aytaman bo'ri bilan assotsiatsiya qilinadi bo'rini ayolini otsagiz ovda yaralasangiz birinchi qiladigan ishi o'zini avratini chaynab tashlaydi u boshqa bitta bilan bo'ladi u umrbod bitta bilan yashaydida tushunyapsizmi biz shunaqa bir ulug' millatmiz shunaqa bir sadoqatlimiz ha men buni ikki otinlilikni ko'p targ'ib qilayotganlar sal o'zini aqlini yig'ib olsin deb aytdim bugun aslida bilasizmi mana islom mana aytdiku so'nggi olti yilda katta erkinlik berildi islomizatsiya kuchaydi aslida bilasizmi islomizatsiya kuchaymadida go'yoki bular islomizatsiya kuchaydi deyapti lekin islomizatsiya kuchaymadi arab arab madaniyatini ommalashtirish edi bu bila. islomizatsiya bilan islom bilan hech bir aloqasi yo'q arab tafakkurini arab turmush tarzidagi normal holatni arabcha dunyo qarashni bizga singdirishmoqchi bo'lishyapti xolos tushunyapsizmi bizda bu narsa bo'lmaydi bu narsa chunki turkiy qonun baribir o'zini ko'rsatadi bizda mana avval zi avval ko'rsatuvda bizda bir ayolga marhamat qilmoqchi bo'lsa singlimsan deyiladi tamom olloh uchun yaxshilik qilib yomon ko'z bilan qaralmaydi uni ham mayli masalan mana man hozir bir sharrafsizlikni bir anaqasiga ko'p guvoh bo'lyapmanda ikkita dushman bir birini yomon ko'radi Bütçesinin siğnesini kurup dediği köşede. Çok da şartlar yalgaşıyor. Erkek. Başka ne Dostum, Türkiye'de düşmanlık kodeksi var. Bize o atanın kadar bir yakın. Değil. Ben siz bilen kan düşmanım. Atam et de, dedim. Oğlum, düşmanıyım bu arada. Yok öylesen, yok öldüresen. Farkı benim. Düşmanç olayım şimdi, ısmarlayacağım. Lakin dediler. dushmaningni dushmaningni onasi opasi singlisi ayolini nomusi sani o'zingni opangni onangni ayolingni singlingni nomusiday gap dushmaning bo'lmasa san uni nomusiga tahdid bo'lsa yo boshqa bo'lsa san uni himoya qilishga majbursan deb bizni o'stirishganda yani, tushunyapsizmi biz shunaqa o'sganmizmi masalan go'shtimizni yeydik bolalar bilan boshqa qilaylika bizan' yeyishadigan dushmanimiz yo'q mana haligi oltinchi b sinfda bitta anvar degan dushmanim bo'laredida yomon ko'rardim haligi <laughs> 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 bolalikda endida endi ha lekin masalan bir marta bo'lmaganda uni singlisi ra'no bilaman uchinchi sinfda kimdir xafa qilib qo'ygan borib janjallashganman solganman himoya qilganman bu mani vazifam bu bilan men faxrlanib ana bu mani vazifam m vazifamni bajardim mana shu dushmanlik axloqi yo'q bo'lyaptida bugun do'stim tushunyapsizmi dushmanlik axloqi yo'q bo'lyapti endi yani bir do'stim bor <laughs> bizni jiyanimiz endi ko'zga yaqin o'sgan endi bitta qishloqdamiz do'stim bor edi ota onasi aytmasdan jiyanimni so'rab ketibdida unga aytmasdan endi bu men bilan yurgan kirgan chiqqan do'stim shu bola bir olti oy ko'zimga ko'rinmadi olti oy uyalib ko'zimga ko'rinmadi xatlar yozdi jon do'st man bilganim yo'q man singlingga yomon nazar bilan qaraganim yo' endi jiyan uyalardikda yani, biz andisha ya'ni hayolimizda ham bo'lmaydi do'stimizni singlisi bizni o'zimizni singlimizdekga ha arablarda unday emasda tushunyapsizmi şey arablarda bemalol so'rab ko'rish mumkin men uylansam qancha mahr so'raysan deyishi mumkin hmm. ya'ni badaviylarida boshqarad bu madaniyatni bugun o'zbekistonga olib kirishi yana bir marta aytyapman do'stim ikkinchi xotinni ommalashtirishga targ'ib qilish erkaklarni o'ziga zarar nima sababdan ikkinchi xotinga uylanish o'zi mana ommalashyapti legalizatsiya bo'lyaptiyu как birinchi ayollar ajralishdan qo'rqmay qolyaptida ikkita bolasi o'zi chiroylimi <laughs> ikkinchisini olsa ha shunaqami bo'pti mana ham ajismand mana ham ikkinchisiga tegaman deyapti demak javob qaytarishyapti qaysidir <laughs> ma'noda yo'q bu tabiiy narsa do'stim va tabiiy va eng qizig'i bu akusheri ginekologiyada ishlaydi opamiz o'tirib ko'p maslahatlashib turamiz jamiyat qiziqqadlar muxliso'ib o'sha kishi aytib beryapti o'n uch o'n to'rt o'n besh yosh aktiv jinsiy hayot kechirayotgan yani qizlar kelyapti Yani, bokiralik qizim san erga tegishing kerak man ikkinchi xotin bo'lib teganman o'ynab olayk yurib olay mazza qilib olay ha buni sababi nima do'stim bu to'g'ri men aytmayman ikkinchi xotinlilikni haligi sabab boshqa sabablari ham bor lekin mana shu ommalashtirganlar boshqalar haligi odam ichida baribir bir haligi xudodan qo'rqib turadiku ha erkakka mumkin bo'lsa demak bularga bularni aytganini qilganini qilma deydiyu o'sha bir sabablar bo'lib qolyaptida shu narsa bunaqa bo'lmasligi kerak do'stm tushunyapsizmi ikki xotinlilik ko'p xotinlilik hamisha hamma davrda hamma davrda jamiyatni bo'linishga olib kelgan bobur imperiyasi turli ayollardan bo'lgan farzandlar sababli temur imperiyasi boring ana usmonli imperiyasi turklar usmonli imperiyasi hammasi bo'a xitoy imperiyasi xuddi shu balo xuddi shu balo tushunarli suhbatimiz davomida nega bu mavzu haqida aloqa to'xtalmadi? bugun internetni ochib telegramni Instagramni, youtubeni facebookni yoki oynay jahonda pul tolib yoqsa bu mavzu avjiga olib qo'rilyapti-ku degan savol tug'ilayotganlar uchun afg'oniston va ukraina rossiya haqida gaplashmoqchiman bugungi vaziyatda bevosita ukraina bilan rossiya o'rtasidagi urush afg'onistondagi kechayotgan voqealar hozirgi kundagi buga chetdan turib tomosha qilib turish bir alohida tema lekin uni bevosita va bilvosita o'zbekiston jamiyati uchun o'zbek xalqi uchun o'zbek davlati uchun ta'siri alohida mavzu mana shu nuqtai nazardan alohida alohida fikrlaringizni bilmoqchimanki ya'ni to'g'ridan to'g'ri bo'ladigan ehtimolli ta'sirlari haqida yani endi do'stim rossiya ukrainada urushida bitta narsani aytib qisqa aytib ketay bu rossiya ukraina urushi emas bu ikki xil madaniyatning urushi ikki xil taraqqiyot tafakkurini urushi bir tarafdan klassik davlatchilik ikkinchi tarafdan korporakratiya ya'ni korporatsiyalar orqali davlatlarni boshqarish tizimini davlat hamma narsani boshqarish tizimini ikki xil rivojlanish taraqqiyot modelini urish xolos buni xaninton aytgan avval ham aytgan aynan ukrainada ro'y beradi degan yani. tushunyapsizmi ukrainada ro'y beradi bu narsa degan yani. e, va u haq edi u haq bo'lib chiqdi va bu urushdan hech qanday qochish iloji yo'q tushunyapsizi natoni sekin sekin kattalashtirib olib kelndi rossiyani chegarasigacha agar ukrainaga nato kiradigan bo'lsa moskvaga bemalol raketa yetadigan hududga ega bo'ladida ya'ni qizil chiziqda bo'ladi rossiya buni istamaydimi istamaydi tushunyapsizmi man hozir endi to'g'risiga bu mavzuda bilmayman halii bir gapirishga bir tarafdan og'rinaemas sababi o'tgan safar o'zimni shaxsiy qarashimni tahlilima qilib berdim tahlilimni qilib bersam bilasizmi men ziyoli deb bilib yurgan shunaqa bir endi odamchalar bor ekan haqorat qilib rossiya parast ekansan rus parast ekansan men oz ko'rsatuvimda aytganman va eng yomoni dahshatlisi bilasizmi shu odamlardan keyin kimdir kesib kesib rossiya ha eh deb o'zini manfaatda ishlayotganini ko'rganda kor to'liq ko'rmagan ekanda demak toshlar ham bor otiladigan fikrlaringizga yo'q albatta biz unga tayyormiz lekin meni anaqa qilgan do'stim sog'lom fikr emasda haligi sog'lom bir fikratsa xotinga o'xshab qarg'a xotin chalishlik bu yaxshi narsa emasda jizzakilik yaxshi narsa emas tushunyapsizmi masalan fikrimga qo'shilmaslig mumkin gap bo'lishi mumkin emas o'zingizni fikringizni bildiring men bundan og'rinmayman haqorat qilibmas lekin siz haqorat qilsangiz menga to'g'risiga javob savol bersa nimaga javob bermadingiz falonchi do'stim men uni zaboni uni tilida javob berolmayman meni madaniyatim bunga yo'l qo'ymaydi ha erkak bo'lib kelib yuzimga shu haqoratni qilsa javobini oladi keraklicha javobini oladi o'shanda ham ota onasidan haqorat qilmasdan lekin shu uchun haligi bir tarafdan mayli og'rinsa og'rinsin ular yana bir marta aytyapman bu urushda bizni maqsadimiz aqlli bo'lishimiz kerakda biz bu urush o'zini yo'liga hozir turib olgan rossiya haq ukraina nohaq ukraina haq rossiya nohaq amerika o'yini do'stim sal aqlli bo'laylik bu shou bu shou bu qurbonlar shouni qurbon bo'lib <gürbağınlar> kutaveradi <da> lekin bu shou buni siz hozir hamma ha, ha. falonchi mariupolga kiribdi mraddomda falonchi o'libdi hamma haligi o'shani muhokama qilayotgan paytda uchinchi jahon urushi iqtisodiy urush ketyapti hozir qonli hozir nimaga tahlilchilar aytmayapti dunyoni eng ko'p masalan anaqa bilan bug'doy bilan ta'minlaydigan ukraina rossiya ukrainada bu yil bug'doy bo'lmadi og'aynilar rossiya o'zini bug'doyni chetga sotmaslik haqida qaror qabul qildi yevropada bu yil hali azot o'g'iti vaqtida berilmagan ekan bug'doy yaxshi bo'lmadi dunyoda ocharchilik kutilyapti buyog'ini o'ylaylik emotsiyalarni yig'ishtiraylik millatimizni kelajagini o'ylaylik bu muammolar qanaqa hal qiladi nimaga gapirilmaganiga men hayron bo'lamanda men sizga bir gap aytaman hozir siz uchun kulgili bo'lish bo'ladi bu o'zbekistonni eng og'ir vaziyat kutyapti hoi shu urush ta'sirida ha urush ta'sirida eng og'ir vaziyat kutyapti bu og'ir sinovdan yo yutqizamiz yo oldini olib eng kuchli mamlakatga aylanishimiz mumkin yo markaziy osiyoni eng kuchsiz mamlakatiga aylanib qolamiz yoki markaziy osiyoni yevro osiyodagi eng kuchli mamlakatga aylana olamiz faqat hozir oldindagi uch oyda to'g'ri <torgueh> qarorlar qabul <khabol> qilinsa bo'ldi masalan <torgueh> hozir men sizga vaziyatni dahshatliligini aytib beraylio afg'onistonda biz bilganimiz biz o'ylaganimizdan ko'ra o'zbeklar soni ko'proq va bu yil afg'oniston o'zi tolibonlarni o'zi nasha ekishni işte, taqiqlab qo'ydi bilasiz bu degani nima degani xalqi daromadsiz qoladi bu yil degani bir ikkinchidan shu afg'oniston xalq ocharchilik bo'lmasin deb mehribonlik qilayotgan g'arbni o'zi afg'onlarni yetti milliard pulini muzlatib qo'ygan hali qaytarib bermaydi endi bug'doy yo'q ukrainadan yo'q rossiya tashqariga sotmayman deyapti va sekin vaziyat og'irlashyapti tolibon ming o'zini g'o't deygan sanamasin siyosiy o'yinlar qilaman demasin u ocharchilik muammosidan qocholmaydi to tolibon aybini tushunib vahimani holati vahimasini tushunib yordam so'ramaguncha na xitoy na amerika na rossiya unga yordam bermaydi chunki so'ramaguncha yordam bermaydida chunki so'rasa keyin haligi savdolashishi mumkinsiyosiy o'yinlar boshlandi to bular yordam so'raguncha bular to kelishib yordam beraman deguncha do'stim qish bo'ladi qish bo'ladi afg'onistonda уже kuzdan boshlab sovuqlar boshlanadi och nahor xalq nima qiladi pokistonda ham bug'doy bo'yicha bu yil xuddi shu ahvol pokistonda ham ocharchilik bo'lishi ehtimoli katta pokistonga qochmaydi qochadigan joyi qayerd tojikiston o'zbekiston turkmaniston yoki eron orqali turkiya tushunyapsizmi yo uzoq eng yaqini yaqindi ertagi etnik o'zbeklar qayerga keladi etnik o'zbeklar o'zbekistonga keladi oshish bo'lgandan keyin bolasi masalan bitta narsani tushunmaydi bolasi ochlikdan o'layotgan ota ona chegarachidan qo'rqib o'tirmaydi bolasini shappol otsang yaxshi otib o'ldir deydida tikka ustiga kelai ha deylik yuz mingta keldi biz nima qilamiz biz ularni otamiz qanaqa otamiz oddiy xalq bo'lsa bir ikkinchidan bizni millatdoshimiz bo'lsa a olib kirishimiz mumkin lekin olib kirganimizda madaniy hayot bo'yicha farqimiz juda katta konfliktlar kelib chiqaveradi va eng yomon mana hozir mana bugun ko'rinib turgan o'zichai qo'shtirnoqoidak kuchli tolibon boru tolibonni ichida hozir ekspertlar shunaqa man ham shu fikrga qo'shilaman jiddiy bo'linishlar bor o'zaroham haqqoniy alohida -ah ajralib chiqmoqchi suriyada xizmat qilib kelgan haligi bоевiklar ular alohida guruh qilishmoqchi tolibonni o'zi rahbariyatini o'zi hozir sekin ikkiga ikki xil front shakllanyapti ikki xil qarash shakllanyapti bir tarafi dunyoga ochilaylik deyapti bir tarafi yo'q eski anaqada qolaylik ya'ni bo'linish aniq bo'lib turibdi va bu kuchlarni hammasi bizni chegaramizda yaqinda joylashgan endi bu ichida terroristlar kelmaydi deb o'ylaysiz ekstremistik radikal guruhlar kelmaydimi vakillar uni qanaqa qilib kontrol qilolasiz qilasiz lekin yuz foiz kontrol qilish imkoniyati yo'q shuning uchun bizni o'ta og'ir dam kutyapti ho va bu shu muammo chiqayotgan paytda chiqayotgan paytda bugun eng qilinishi kerak bo'lgan narsa tojikiston va qirg'iziston o'rtasini yaxshilash kerak bularni haligi bir biriga nisbatan haligi kuch ko'rsatishi chegaradagi voqealar va kelishib ololmayotgani umumiy xavfsizlik uchun juda katta muammo keltirib chiqaradi hozir masalan rasmiy toshkent qilishi kerak bo'lgan eng to'g'ri ish bularni ma'lum bir toshkent platformasida chaqirib tojikistonni ham qirg'izistonni ham ibomal rahmonni ham sadir japarovni ham o'tkazib masalan shavkat miromonovichda shu haq bor chunki kuchli lider tan olindi bittasiga aka bu yoqqa keling bittasiga uka bu yoqqa kel nimani talashyapsan o'tirib berga давай kelishib olayk sanga nima yordam kerak sanga nima man qilaman yagona markaziy osiyo ruhi shakllantirilmasa tushunyapsizmi bu urushdan hech kim yengib chiqmaydi bu bir taraf ikkinchi tarafi meni masalan jiddiyatdan hozir tashvishga solayotgan narsalardan bittasi maktablarda afsuski hijobli qizlarimiz bo'lmasa biz o'zimiz hijob uchun qancha kurashdik tepada buni bilganlar bilishadi boshqa qilishadi lekin hijobli qizlarimiz hijobsiz qizlarga sizlar bilan gaplashish harom ekan da ota onamiz aytdi degan holatlar uchrayapti bu nima bu bu jamiyatda radikal kayfiyatni oshish va bu radikal kayfiyatlarni oldini olish uchun ideologik professional ish kerak tushunyapsizmi ideologiya yana o'sha mafkura masalasi mafkura masalasini hal qilmaguncha tushunyapsizmi rossiya va ukraina urush haqida tez ketayotgan moshinaga o'xshataman hozirgi urushni jadal ketyapti lekin birdaniga tortilishi mumkinmi yoki tortish mumkinmi rucной bu urushda birdan to'xtatish mumkinmi mani o'zimni shaxsiy prognozimni so'rasangiz manimcha urush mayda tugaydi mayda tugaydi agar kelishuvlarga uh, har ikki taraf amal qilsa va ko'proq ukraina taraf amal qilsa har xil provokatsion narsalar qilmasa mayda tugashi kerak urush mani fikrim bo'yicha chunki shunga kelyapti bir necha sabablarimiz bor u prognozni berishga uh, lekin uh, hozir miyamga urib qoldi asetin bir do'stimiz borda endi urush boshlanganda o'zi turkiyada yashaydi nima deb o'ylaysan rossiya ukraina urushi haqida desam h o'zi tog'lik oddiy odamda turkiyada yashaydi kichkina do'koni bor bitta zo'r gap aytdida ana qara bilasanmi nimaga o'xshataman niaga mana sovetskiy soyuz bor edidei Xo'p dedim rossiya eri ediddi ukraina xotini dedi. bularni ballari bor edi donetsk lugansk krim did. bular 91 yil ajrashdi dedi Ajrashganda rossiya aytdi er sifatida xotin mana ballarni senga qoldiraman sen bu ballarga yaxshi qara birov bularni xafa qilmasin burnini qonatmasin och qolmasin deb aytdi bu dedi xotini dedi hali u erkak bilan hali bu erkak bilan dedi yotib yura boshladi dedi bu dedi hamma bilan yotib boshladi dedi natijada dedi buni bolalari zarar ko'ra boshladi donetsk lugansk krem zarar ko'ra boshladi dedi va bollarini u xotin bilan yotayotgan erkaklar bu bolalarni haqorat qila boshladidei va dedi bunga chidamagan er dedi oxiri ikki ming o'n to'rtinchi yil keldida xotin bu sanga dars bo'lsin ukraina jon sen har kim bilan yotib yuribsan o'ynash tutib senga dars bo'lsin men qirim degan o'g'limizni olib ketyapman mana bu ikkovinga yaxshi qaramasang bularni ham olib qo'yaman deb aytuvdi dedi endi oddiy tog'likni sharhini qarangda olib ketdi bu dedi kechirasiz halii qi dedi hech ko'zi ochilmadi endi kelib bu ikkita qolgan bolasini ham olib ketyaptde tog'liklardan ajoyib bir sharhda bu ho'p suhbatdoshimizga albatta ularni suratini qo'yganimizda savol yo'llang deb savol yo'llaganinglar uchun katta rahmat bu chotkada bayonali akkama aka loyihasi biz albatta sizlar tomoninglardan berilgan savollarni beramiz man savollarni o'qib taqdim etaveraman qisqa lo'nda kameraga javob beraverasiz assalomu alaykum xursjidjon ukam o'qiysizlar degan umidimiz bor musofirda yurgan vatandoshlarimiz uchun chiroyli tiraklar va musofirlar uchun ibratli hikoyalar o'qib bersinlar moskvadan salom va katta rahmat debdilar dilbar shodmanova men musofirlarimizga doim bugungi ahvoldan kelib chiqib aytaman bugungi ahvoldan kelib chiqib aytaman opalarim ukalarim sizlar bu millatni bugungi qahramonlarisizlar sizlar o'sha qiyin sharoitda halol rizq non topib halol yurib shu vatanga shuncha pul jo'natyapsizlar sizlar e, bizni qahramonlarimiz bizni nazmiz hamisha sog' bo'linglar omon bo'linglar alloh aziz boshingizni hamisha omon qilsin dilya mira deb yozibdilar niklarni assalomu alaykum savolim quyidagicha inson teran fikrli yetuk shaxs sifatida yetishligi uchun qanday muhit va qanday kitoblar zarur inson hayoti davomida qaysi o'gitlari o'zi amal qilib va farzandlariga ham shuni amal qilishini talab qilishi kerak deb hisoblaysiz olloh rozi bo'lsin savolimga javob berganingiz uchun dlar yetik bo'lishni yo'li iztirobdan o'tiladi og'ir iztiroblardan o'tiladi farzandlarga va o'zizga tavsiyalar masalasida bitta narsa hamisha robbingiz va o'ziz oldingizda samimiy bo'ling shunda hammasi joyida bo'ladi smart belgisi ostida savol kelgan ekan hurmatga sazovor insonlar assalomu alaykum hurmatli ijodkor va jamoat dedilar rahmat kattakon vaalaykum assalom savolim o'zingizni farzand turmush o'rtoq va ota sifatida qaysi darajadaman deb o'ylaysiz endi uni ayolimdan so'rash kerak do'stim qanaqa otaligimni qanaqa erligimmi umidjon adhamo otaxonov uzr umidjon otaxonov assalomu alaykum ijodlarga omad tilayman bitta savolim bor edi said abdulazaz akaga said abdulazaz akani qarashlarida adolat nima adolat buni ota turkk aytgan deyishadi bu aslida rim huquqini oltin qoidasi adolat davlatning tamalidir yani adolat butun boshli davlatning davlat mavjudiyatini tamali fundamenti adolat bo'lmasa yo chala bo'lsa mustahkam bino qurib bo'lmaydi gulnoza to'xtasinova assalomu alaykum bu odamni rosa hurmat qilaman savolim shuki ayollarga bo'lgan munosabat bugungi kunni jamiyatida nechi bahoga baholay olasiz ikki sabab atrofda ko'rib bugungi kun qarashlaringizdan kelib chiqib assalomu alaykum alloh rozi bo'lsin debdilar umringiz ziyoda bo'lsin savolim turmush o'rtog'im ichib olib hijobga kirasan va ustingga uchta xotin olaman dedilar vaholanki qirq yoshda yoshdaman lekin uyimiz yo'q haliham meni va farzandlarimni rozi qilmaganlar ikki o'g'limiz bor debdilar bunga munosabatingizni bilmochia so'radinizu bundan oldingi savol ayollarga munosabat nima uchun ikki deb mana javob ao'zinglar javob berib qo'yibsizlar ho'p keyingi savol akmaljon g'ofurov shogirdlaringiz bormi va ko'pmi shogirdlarim bor ammo oz bo'ladi shogird kam olaman sababi men juda yomon qattiq qattiqqo'l ustozman ya'ni chala kelgan mahsulotni butun qilib qo qo'ymayman qaysi holatda kelsa avval buzib tekislab loy loyga aylantirib boshqatdan qilaman va ko'pchilik bunga chidaolmaydi bilaman shuning uchun juda kam olaman arxidiya deb yozilgan nikosda gata assalomu alaykum men juda hurmat qilaman bu odamni savolim bor hayotingizda eng dilingizni og'ritgan odam bo'lganmi va kechirolmaydigan odamingiz bormi men bilasizmi men o'zimni o'zim ko'p koyaman haligacha meni bir shogirdim bor hayotda shunday bo'ldi men alloh uchun yaxshilik qilganman yaqin deb bilganman botqoqqa botganda botqoqdan olib chiqqanman ammo hayotimni eng og'ir damida tayoqdan qo'rqqandir tahdiddan qo'rqqandir shu yigit e, menga tuhmat qildi va men shunchalik holatda edimki uni gapi yolg'onligini isbot qilib berishim mumkin haligi shunchalik tilim lol qoldiki faqat bir gap aytaman sanga adim bergan non tuzimga noroziman xudodan topdi shu yigit chiqib rosa yig'lagan uzr so'ragan keyin oldimga keldi boshqa qildi men haligacha bilasizmi shu bolani ich iç ichimdan men kechirdim deyman lekin ich iç ichimda bir g'ashlik borda shu bolani hiç... hech shunchalik qalbim og'riganki yani hali xafa bo'lishni istamayman lekin shuni ko'rsam boy yuragimdagi o'sha og'riq bor yana paydo bo'laveradida tushunyapsizmi bo'lmasa men bularni shogirdlarim ham o'sha bolam deyman bolamde seyaman o'zimni bolamni qanday yaxshi ko'rsam shunday yaxshi ko'raman shunday harakat qilaman uylantirdim hech kim jamiyatni bir badarg'asi sifatida e, badarg'a qilingan tuhmat bilan qamalib ketgan odam hech kim ishga olmagan odamni yani ishga oldim tushunyapsizmi ishga oldim uylantirdim oyoqqa turg'izdim e, ko'p yaxshiliklar qildim olloh uchun qildim to'g'ri lekin e, men haq etmagan edim bunaqa g'riq va bu o'sha og'riqni borligi men uni haddan ortiq yaxshi ko'rganimda tushunyapsizmi haddan ortiq haqiqatda bolamda yaxshi ko'rgani shu alam qiladida yaxsh ko'rgan qattiq yaxshi ko'rgan odamingizdan qattiq ranjirkansizda ramiz keldiyev assalomu alaykum yangi o'zbekiston degan gapni ma'nosi nima tushuna olmadim sizningcha nimaga asoslanib yurtimizda bunday ta'rif berilyapti shu paytgacha turli intervyularda hech biriga berilgan savolimni berishmagan konkret javob beraman do'stim hmm. yangi o'zbekiston degani mana yani ko'chaga chiqing o'sha şey eski uylar eski yo'llar ha yangi qurilishlar bo'lyapti u eski zamonda ham bo'lgan o'sha şey, e, eski odamlar boshqalar haligi ko'ringan narsalardan yangi o'zbekiston izlamang yangi o'zbekiston bu shavkat miromonovichni işte, o'zbekiston davlatchiligini qayta oyoqqa turg'izish siyosiy irodasi bu yangicha davlat tafakkuri bu yangi o'zbekiston yangicha davlat tafakkuri yangi o'zbekiston tafakkur bo'lmasa yangicha qarash bo'lsa mamlakat o'zgarmaydi va siz o'ylaganingizdek yangi o'zbekiston saroylar qurildi bo'lmaydi u narsa ertaklarga ishonmanglar nauncha ertaklarni yaxshi ko'rasiz yangi davlatchilik tafakkuri yangi o'zbekiston shu assalomu alaykum savolim jigarlarim jigarlari haqida gapirib bersinlar sizni jigarlaringiz haqida biz ham beshta farzand edik akam olamdan o'tdi qirq yoshida unutishimiz qiyin bo'lyapti o'zimizni qo'yarga joy topolmayapmiz Yani, endi jigar deganda aka ukalarda meni yani, alhamdulillah e, ikkita singlim bor juda e, mehribon va bitta ukam bor juda erkatoy men hamisha e, bolalarim to'rtta o'g'lim borda va hamisha ke, ei ham shunaqa bizni beshta bolamiz biz, biz ukam ham bizni bolamiz sanaladi haligi shunchalik o'sganki en bizni uyimizda o'sgan boshqa to'qqiz yoshli o'g'lim to'qqiz yosh hozir o'n bir yosh to'qqiz yoshli o'g'lim bir kun ketyapmizda ayasidan so'rayapti de ayijon ha desa man e, ham katta bo'lsam sizni opajon deymanmi deyi nimaga unaqa deyapsan ayijon deyverasa de eshon e, akam endi eshon deyishadi ismi muhammad bahoiddin ukamni ismi eshon deb eshon akam sizni opajon deydiku deb u o'ylar ekanki bizni rodnoy bolamiz debdi gohida hazillashib qo'yaman o'ziga hali kichkina endi juda erkalatganmiz juda yaxshi ko'raman ukamni uylantirdik bu yil mana alhamdulillah baxtli bo'lisin haligi bitta erkatoyimiz ikkita erkatoy bo'lib qolgan hozir goh gohida shamshodbek deb chaqiraman uni beg'am deganida shu kichkinalar ancha beg'am bo'ladi mayli joni uzog' bo'lsin sog' bo'lib sag' salomat bo'lib yursa bo'o jigar bolangizde o'zizni yaqiningizdek o'ta yaqinda endi bolangiz ham jigaringizga yaqin bo'lyi endi akalarini bergan ekanlar e, alloh sabr bersin buni faqat vaqt tuzatadi xolos aligi besh aka uka bo'lsa haligi ikkitasi qo'l ikkitasi oyoq bittasi bosh bo'lganda o'zi bosh kesilgan tana qanday bo'lsa bular hozir shunday o'zini yo'qotib qo'yganda lekin allohga sabr qilish kerak bu isyonga aylanib ketmaslik kerak hayot davom etadi do'st mansur qodirov savol beryaptilar assalomu alaykum odamlar dunyoga kelar ekan tug'ilishadi va vafot etishadi siz uchun hayotda qanday yashab o'tgan afzal sharafli bo'lib yashab o'tgan qisqa muddat bo'lsa ham sharafingiz bilan yashab o'tganingiz ming marta tafsil mo'min mansurov assalomu alaykum bitta savolim bor o'zbekiston fuqarosi boshqa davlat fuqaroligini olishi mumkinmi yoki bu xiyonatmi vatanga fikrlingizni bilmoqchi edim men uchun xiyonat emas men boshqa davlatga borib ishlab qolib boshqa davlatni fuqaroligini olgan o'zbeklarga ham dunyoni zabt etayotgan o'zbek sifatida qarayman u kommunistik qarashlardan o'tgan asrni qarashlari men uchun shunday assalomu alaykum savolim said abdulaziz akaga ayol zoti nimalarga ko'z yumib ketishi kerak javob uchun oldindan rahmat ayol zoti oqila ayol bo'lsa juda ko'p erini kamchiligiga ko'z yumishi kerak bilsa ham bilmaganga olish kerak oila kerak bo'lsa erda har bitta kamchiligi tiq etib yuziga solib tursa u erni bezor qiladi boshqa qiladi ayollar hamisha oqila bo'lishi kerak oqila ayol sabri bilan bilib bilmaslikka olish bilan asta asta yerda tarbiya qiladi sevara normatova assalomu alaykum s ijodkorlari sizga omad tilayman savolim shundan iboratki aroqni tanlab oilasidan kechgan otalarga fikringiz qanday otam bor oltmishga kirgan haliyam ichadilar man allohga isyon qilmoqchi emasman lekin narigi dunyoda qiynalishlaridan qo'rqaman endi hali adashmasam 'azolikdan savol so'rashadida <laughs> namoz o'qimaganda hukmi qanday hukmi nima deyilganda zo'r javob berganlarda namoz o'qimaganni hukmi qo'lidan ushlab masjidga olib borish deganar shuning uchun do'stim sabr siz o'zgartira olmasangiz otangizni bitta narsani biling farzand ota onaga hukm o'qimaydi hech qachon narsa balki otangiz sizni sinovingizdir otangizni jahannam bo'ladi olovda yonadi degan yani fikrlardan yiroq yuring otaga hukm o'qiing allohni marhamati keng bir qilgan bir yaxshiligi bilan alloh avf etib ketishi mumkin shuning uchun siz farzandlik haddingizni biling bo'ldi dalel xuramov assalomu alaykum j ijodkor birinchi marotaba savol yo'llayapman oddiy inson sifatida qabullarga yozilib suhbat qilish iloji bormi rahmat ijodingizga omad debdilar do'stim biz kimmiz qabulimizga yozilish boshqa qilish shogirdlarimiz bor bemalol aloqaga chiqishsa biz istagan payt eshigimiz ochiq ho'p kino olami deb yozilgan ekan assalomu alaykum cho'tki tv ijodkorlari doim cho'tki tv nomer odin savolim shuki tasavvur qiling agar sizning yaqinlaringiz misol uchun ayolingiz xiyonat qilsa kechirasizmi assalomu alaykum hurmatli ustoz savol hayotda topgan va yo'qotganlaringiz armoningiz bormi ko'p <laughs> begzod sheraliyev savol beryaptilar assalomu alaykum bu insonni so'rab ko'ringchi hayotdagi nima achchiq va nima shirinligini agar o'qimasangiz juda ham xafa bo'laman rahmat au от души hurmat qilamiz sizni dediar rahmat begzod nima achchiq nima shirin eng shirin ham eng ham do'stim til til undan achchiqi <laughs> ham bo'lmaydi undan shirini ham bo'lmaydi ho'p gulnoza gulnoza deb yozilgan nigohli savol kelibdi bugungi kuningiz kechagi kuningizdan ko'ra yaxshiroq o'tmoqdami vaqtingizni nimalardan qizg'onasiz ko'proq nima uchun qizg'on nima uchun vaqtni qizg'onasiz alhamdulillah har kunimizga shukur lekin uh, vaqt jiddiyatan vaqt yetishmovchiligi bor ishimiz ko'p bahonasi boshqasi yo'q gohida ota onamizga yetarcha e'tibor bermaymiz har qilay men ota onamga ajratayotgan vaqtimdan qoniqmayman farzandlarimga ajratayotgan vaqtdan qoniqmayman ammo tuzalishga harakat qilyapmiz ulug'bek gulmurodov savol o'zbekiston respublikasi qachon migrantlarni ish bilan ta'minlaydi o'zbekiston respublikasi o'z fuqarolarini migrantlikdan qachon qutqaradi qachonki ta'lim davlat siyosatini birinchi raqamli prioritetga aylangan kundan boshlab roppa rosa yigirma yildan keyin migrantlar jo'natishni to'xtatadi sherzo berdiyev sherzo sherzod oaka assalomu alaykum omad hammaga ijodiga savolim nimaga erkak kishini xiyonati kechiriladi ayolni kechirilmaydi iltimos shuni o'qing rahmat hammasiga uchun sababi oddiy do'stim ayol kishini to'shakka olib kirishingiz uchun uni qalbini zabt etishingiz kerak erkakni to'shakka olib kirish uchun qalbini zabt etish shart emas ayol kishi tomon shuning uchun aytiladiki ayol kishi qalbi bilan xiyonat qiladi erkak qalbi bilan xiyonat qilmaydi shuning uchun ayol kishi qalbi bilan xiyonat qilgani uchun kechirilmaydi rahmat samandar abdurahmonov assalomu alaykum chok tv intervyular xayrli o'tsin bugungi kundagi yigitman degan bolalar bolalarga maslahatingiz lavz or hamiyat to'g'risida tushuntirib o'tsangiz rahmat debdilar -e. bu alohida ko'rsatuvda alohida bir katta mavzu katta mavzu lekin bu savol o'rinli shunaqa bo'lib ketgan am aai bo'lib ketdi bu narsalar to'g'rimi juda o'rinli juda o'rinl assalomu alaykum sog'liq tilayman savolim xo'jayinim ko'p ichadilar men esa ibodat qilishlarini xohlayman ammo xo'jayinim istamaydilar qanaqa yo'l tutsam to'g'ri bo'larkan <laughs> eng to'g'ri yo'li ollohdan so'rang o'zingiz duolaringizda dualar, namozlaringizda duo qiling hidoyat bersin deg bo'ldi <laughs> bahodirjon karimov bu savollarni yo'llagandilar va so'nggi savollari globalistlar haqida qanchalik xavf deya olasiz o'n ballik shkalada debdilar <laughs> endi do'stim bitta narsada men mana bu bilasizmi bir masalan sizga dovul kelayotgan bo'lsa o'tirib olib boshingizni ursa voydov dovul kelyapti voydoq dovul kelyapti deyishdan bir nafi yo'q kelishi aniqma aniq globalizatsiya bo'lyaptimi bo'lyapti aqlli odam nima qiladi globalizatsiya o'sha dovul kelishidan avval shapa kirib uyini onalarga ki taxtalarni qoqib chiqadi oilasini povalga tushiradi ha ya'ni chorasini ko'radi va agar globalizatsiya qochib bo'lmaydigan bir jarayon e, bo'lsa demak bu jarayonda biz jamiyat sifatida bundan foydalanib o'zimizni foydamizga ba'zi bir joylarda olishimiz kerak yoki yani minimal yo'qotish choralarini qilishimiz kerak tushunyapsizmi davrga tayyor turish kerak bizda faqat voy dod voy dod voy dod har mushkul ming imkon yaratadi faqat bu imkonlarni ko'ra bilish kerak eng keraklisi mana shu bu muxlislardan kelgan savollar yakuniy oxirgi savol edi men har doim suhbatdoshim bilan savollar yakuniga yetganda bir necha zaruriy savollarni beraman ya'ni shu savollarni sizga ham bermoqchiman bugungi berilgan butun savollar man tomonidan tuzilgan savollar ichida sizga ma'qul bo'lmagan savol bo'ldimi yo'q hop eng ma'qul kelgan savol hammasi yod bugungi kunga qadar siz bilan uchrashuv şu belgilaganimizdan beri mana shu boshlovchi menga mana bu mavzuda yoki mana bu savolni bersa edi deb xayolingizdan o'tkazgandigiz man bermagan savol bo'ldimi bo'ldi qaysi mavzu keyingi safargi intervyuni mavzusi bo'lib qolsin aytmaysiza <laughs> yo'q ho'p bugungi kunda internet tarmoqlarida faoliyat yuritayotgan e, biz kabi kanallar bor ana shu kanallardan yaqqol farqi kamchiligimi yutug'imi yaxshimi yomon tarafi kanalni sizni nazarinizda chotки tni' bilasizmi do'stim men eng yomon ko'rgan narsam tahrirchilarda ahovosagiz o'zizni sti o'tirib o'zini shabloniga tushiradida tahrir qiladi o'zizni meningiz yo'qolib qoladida tushunyapsizmi masalan mana e, shuncha meva turisal ustida bittasi sariq bittasi och sariq bittasi yungli bittasi qattiq boshqa har bittasi boricha go'zal oh hozir ekspertlar ko'payib ketganku voy sizlar mana bunaqa qilasizlar mana bunaqa qilmaysizlar o'zi bir tiyinga ki. qimmat do'stim alhamdulillah shu media olam nom chiqardinglar sizlarda nom chiqarishlaringda meni bir xizmatim yo'q birovdan bir muttaham joylaring yo'q shu qoqildinglar xato qildinglar hammamiz ham qoqildik xato ha qildik lekin oyoqdasiz va siz mana shunday oyoqda turishingiz bilan go'zalsiz o'ziga xosligiz bilan go'zalsiz tushuntirib beraoldim rahmat demak cho tvkanal akkama akka loyihasi mani ismim abduvosid suhbatdoshim said abdulaziz yusupov demak aynan bu insonni kuzatuvchilar va bizni kuzatuvchilarga man bir narsani aytmoqchiman ota onangizni farzandlaringizni yurtingizni tumaningizni mahallangizni kelajagi va bugungi bu kuniga befarq bo'lmasanglar mana shu ko'rsatuvni oxirigacha ham ko'rasizlar va shuning uchun xizmat qiladi degan xulosa bermoqchiman va albatta boya aytganimdek bizni va ularni kuzatuvchi tomoshabinlar uchun yakuniy ularni tilak va niyatlari marhamat aziz yurtdoshim aziz vatandoshim aziz tuproqdoshim biz juda judayam bir baxtli bir millatmiz shunday zaminda shunday zamonda yashayapmiz og'iri sovug'i issig'i bu qiyinchiliklar hammasi meni eng yaxshi ko'rgan gapim neki bizni o'ldirmagan bo'lsa bizni kuchli qiladi lekin bugun alhamdulillah hozir ming urush e, bo'layotgan mamlakatlarda ko'rib keldik boshqani lekin hozir ofisga ekanman <laughs> og'iz ochish iftorlikdan keyingi ki, e, o'sha choyxonalarda odamlar to'lib ketganligi restoranlarda ya'ni bo'sh restoran yo'q alhamdulillah olloh bir berib turibdi ya'ni alhamdulillah to'qlarimiz ko'p bu to'qlarimiz hayri ehsonlari ko'p ajoyib bir mamlakatda şey yashayapmiz eng asosiysi mana shu bir mamlakatni ko'z qorachig'iday asray bilsak bir birimizni eshita bilsak bir birimizni eshitishni o'rgansak bir birimizni haqorat qilmasdan tushunishni o'rgansak bir birimizga marhamatli bo'lsak Allah alloh fayzu barokatini bundan da ziyoat allohdan mamlakatimizga yurtimizga dunyoyimizga tinchlik xotirjamlik va qut baraka so'rab qolamiz salomat bo'ling assalomu alaykum judayam kam ishlatadigan so'zim bugun ishlatmoqchiman obuna bo'ling va judaham ko'p ishlatadigan so'zim bu suhbatga kommentariya yozib qoldiring tv yakama akka loyihasi ismim abduo salomat bo'ling rahmat